Oldin to'g'risi ochiq qilib gapirsak, kambag'al inson edik. Qarasak, ukalarim och. Odil ketdik. Qarindosh o'g'langa boramiz. Qatiq bilan non berishdi. Nonni oldik, sindirdik-da, Odil buni san cho'ntangga sol, men cho'ntangga solay deb turib, buni opamga, buni ukamga olib ketamiz. Polonchi qo'shniga olib boringlar, buni tashab chiqinglar dedilar. Dada nimaga? Axir biz ochmiz-ku, bizga bu harom deganlar. Aka, ukam oyog'i yotibdi, iltimos qarab qo'ying. Pulingiz bo'lsa muomala qilar ekan. Pulingiz bo'lmasa muomala qilmas ekan. Biz ochirda turibmiz, 4 soatcha turdik. Bizdan keyin kelganlar, bashang kiyinganlarga doktorlar chiroyli bir muomala qilyapti-da, bizga hech qanday bir e'tibor bermayapti. Klinikani ochishimizdan sababi shu aka-uka bilan birga bo'lgan voqea bor. Klinikadan to'g'risi hech qachon biz daromadni ko'zlamaganmiz va daromad olmayapmiz. Lekin hozirgi imkoniyatimizda bu yerda maxsus apparatlar joylashtirilgan. Zakonni. Hamma narsa ichida bo'lsa, o'rtoqlar zo'r, hamma sohada mutaxassis. Hamma narsa ichida. Desa uy qayerda degan. Shu Namangan rayonida, qishloqda demakan. Ikkita qo'y olib bering degan. Boqib yursin, bundan futbolga chiqmaydi degan. Gol urganda so'yinganimdan yig'layman. Travma olganlarda yig'layman. Qarg'afam qo'yadilar. Vaqt bo'lsin. Hozir ham rosa havas qilishdi. Shu yerga kelib intervyu beringda, o'g'illaringiz kelsin, biz ham ko'raylik, biz ham chiqaylik deb rosa havas qilishdi. Dadam bo'lganlarda shu ishlar bo'lmasdi deb. Bir narsa bo'lsa ham o'shalarga taqamanda. Shu bo'lsa shu ish bo'lmasin. Alo, telefon qilyapti. Ha, assalomu alaykum. Qayerasiz aka? Uzr. Men masjid edim deyapti. Masjidim. Uzr chiqib qolaman dedi. Masjid edim desa, "Oy, ko'rdingmi? Namozxon ekan, namozxon aldamaydi. Ber, oshna. Ke qo'y, o'zini ko'raylik. Namozxonman dedimmi? Masjiddaman deyaptimi? Masjidda namoz o'qiyaptimi? Namozxon odam aldamaydi. Beraver." Alfonslar degan nom paydo bo'ldi va shunday yigitlar paydo bo'ldi. Yoki bo'lmasam puldor odamlarga ila kishi puli uchun yuradigan qizlar ko'payib ketdi. Nima siz? Astagfirullah, astagfirullah. Uxlatganda ham shu juda ham bir kanar ko'z kattasini berib ketishgan. Bu shou biznesga kirgan kunimdan cho'qishni boshlashgan. Voh, puli bor ekan birdi-bu. Ha, bu pul olishda boshqa inson. Kino tugayotganda boshqa insonga aylanib oladigan rejissyorlarni ham ko'zim bilan ko'rdim. Ko'p rejissyordan chiroylikkina yedik to'g'risi. Rejissyor ham shunaqa ekan. Aktyor, aktrisalar ham shunaqa yoningizda turibdi. Mana pulim bormi? Menga yo'q, aka. Yo'q, aka. Yo'q, aka. Lekin aksariyat san'atkorlarga men zabret qo'yganman. Pulli deb shunaqa bo'lgan-a? Pulli deb shunaqa bo'lgan. Dekuart, mohir ustalar tanlovi shiori bilan tanilgan Dekuart kompaniyasi. Zamonaviy dekorativ qoplamalar, original ranglardagi lak bo'yoq materiallari, eshik, romlar va binolarning fasadlarini pardozlash ishlarida zarur bo'lgan a'lo sifatli Yevropa xom ashyolaridan tayyorlangan barcha materiallarni butun respublikamiz va qo'shni davlatlarga muqobil narxlarda taqdim etadi. Dekuart kompaniyasi aynan sizning xonadoningiz dizayniga mos mahsulotlarni tanlab beradi. Uni to'g'ri qo'llash borasida ham qimmatli tavsiyalarini ayamaydi. Ekraningiz ostidagi raqamlarga hoziroq qo'ng'iroq qiling va batafsil ma'lumotga ega bo'ling. Dekuart mohir ustalar tanlovi. Qaysi manzilda bo'lishidan qat'i nazar, o'z ma'nosini yo'qotmagan Validam restoranini tavsiya etamiz. Aynan qish kunlari issiq taom va issiq harorat bilan, yoz kunlari muzdek va yengil havolar bilan sizlarni siylovchi Validam restoraniga taklif qilamiz. Eng sara taomlar va albatta mazali ichimliklar tavsiya qilinadi. Validam restoranining manzili algoritm dahasida. Marhamat qiling. Validam restoranining xizmatlari faqat siz uchun. Assalomu alaykum. Chotka TV kanali doimiy kuzatuvchilari, barcha-barchilar bilan g'oyibona ko'rishib turganimizdan xursandmiz. Chotka TV kanali manzili o'zgartirgani yo'q. Validam restoranida suratga olyapmiz va albatta bu safar ham mehmon tanladik. Aktyor, balki deputat, balki biznesmen. Uni birozdan so'ng aniqlab olamiz. Yoqub Ahmedov, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yoqubjon, sizni va bizni kuzatuvchi muxlislar bilan ko'risha olasiz mumkin. Marhamat. Assalomu alaykum aziz muxlislar. Doimo bizni hammamizni baxtimizga sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Sizga bo'lgan
hurmatimiz juda ham cheksiz. Katta rahmat. Yoqubjon, biz har bir mehmon taklif qilganimizda aytadigan ichki nizomlarimiz bor. Ya'ni bugun siz bilan ketadigan vaqtimiz, ya'ni savol-javoblarimiz hech bir joy kesib tashlanmaydi deyiladi va shunday qilinadi. Agar mana shu shartimiz ma'qul bo'lsa, bemalol kameraga ma'qullab berasiz. Albatta ma'qul. Ma'qul. Demak, savollarni boshlasak bo'ladi. Xo'p, mana birinchi savoldan boshlaylik. Qaysi biri haqiqiy sizniki? Aktyor, biznesmen, deputat? Xo'p, har bir sohalar bizga begona emas, ya'ni menga, chunki ularga bo'lgan muhabbatim cheksiz. Ya'ni birinchi oladigan bo'lsak, aktyorlikka, shou-biznesga kirganim sababi hech qanday bir o'z manfaatimni ko'zlab kirmaganman. Bunga kirishimdan asosiy sabab san'atga bo'lgan muhabbatim juda ham yuqori. Umumiy javoblardan qochgan holatda javob berasiz. Bugungi yangi O'zbekistonga Yoqub Ahmedov qaysi jabhasi bilan, qaysi yo'nalishi bilan ko'proq foydaliroqman deb hisoblaydi? Deputatlik bilanmi, tadbirkorlik bilanmi yoki aktyorlik bilanmi? Albatta, har birida ham ozmuncha bo'lsa ham o'zimni hissam qo'shib turibman. Asosiy narsa bu deputatlik ham. Albatta, bu borada ham xalqqa yordam tariqasida chuqur kirib bordik. Asosiysi bizda hozirgi kunda Namangan viloyatida doktora klinikasi bor. Kattagina klinika, har bir soha yo'nalishi bo'yicha va eng so'nggi innovatsion texnologiya bilan jihozlangan. Buni bizni qo'yishimizdan maqsad, klinika ochishimizdan maqsadimiz bor. Juda ham bu narsani endi orqasida juda katta bir ma'no bor. Qisqa qilib aytadigan bo'lsak, biz klinikani ochishimizdan sababi shu akaga bilan birga bo'lgan voqea bor. Ana shu voqeani asos qilib biz klinikani ochganmiz va hozirgi klinikada juda ham katta bir xalqimizga yordam tariqasini ko'rsatib turamiz, xizmat ko'rsatib turamiz. Bizga u joydan kattagina daromad emas, ana shu joyga bemor bo'lib kelgan qo'lini ochib turib ota-onangga kattakon rahmat. Mana shu joydan biz shifo topib ketdik degan narsa biz uchun juda ham katta bir baxt. Ana shuning uchun hozir ko'proq mana shu klinika orqali juda ham klinikada kam ta'minlangan xalq keladi. Juda ham bir haligi og'ir kasallar keladi. Mana shunga biz klinikamizda shifo topib chiqib ketsa, biz juda ham xursand bo'lamiz. Bunda albatta buni tagida pul emas, buni tagida albatta duo bor. Mana shuni biz birinchi maqsadda qilib ish boshlaganmiz. Endi Hindistonda ham doktorlar bilan bizda o'zaro shartnomamiz bor. Bularga u yoqdan olib kelishi, yo'l kiralari, bu yoqqa kelib xizmatlari, yotoqlari, ovqatlari hammasi bizni hisobimizdan va xalqimizga bepul tibbiy xizmat ko'rsatyapmiz. Bu narsani ham yo'lga qo'yganmiz. Bizga mana shu o'zi katta bu prebil deb bilamiz. Bilganlar uchun takrorlash, bilmaganlar uchun yangilik sifatida taqdim etib qo'yamiz. Odil Ahmedov ham bizni futbolistimizni haqiqiy radnoy deydi-yu, akalari, to'g'rimi? Hozir bir narsani aytib o'tdingiz, bu savolni ham ochiqlash kerak. Ukam bilan birga o'rtamizda bo'lgan voqea degan gap gapirsiz. Nima voqea u voqea? Agar siz sayohat qilishni yaxshi ko'rsangiz va ta'tilingizni o'zingiz rejalashtirmoqchi bo'lsangiz, Aviasales xizmatidan foydalaning. Aviasales yordamida siz dunyoning istalgan nuqtasiga eng arzon narxda chiptalarni topishingiz mumkin. Telefoningizga ilovani yuklab oling yoki saytga tashrif buyurib, keng funksional xizmatlar hamda avia chiptalar narxining xilma-xilligi bilan tanishib, o'zingiz uchun yaxshi variant qidirib toping. Aviasales tez va arzon sayohat. Bizda shunday voqealar bo'layotgan, chunki to'g'risi bizda imkoniyat yaxshi emas edi. Oldin to'g'risi ochiq qilib gapirsak, kambag'al inson edik. Kunimiz arang o'tgan kunlar. Ana shu holatda biz Odil bilan sport shkolada o'qiymiz. Odil travma olib qoldi, ya'ni oyoqdan jarohat olib qoldi. Bir bolnitsaga bordik, shifoxonaga borsak endi biz u holatda oddiygina bir qishloqda o'sganmiz, qishloqcha kiyinib bordik. Har kungi kiyadigan kiyimimiz. Borsak, hech qaysi doktor bizga yaxshi qaramayapti. Odil oyog'i shi yotibdi, tizzasidan lat yegan, u shi yotibdi, qaramasa bo'lmaydigan holat. Og'riq juda ham kuchli. Biz ochirda turibmiz, 4 soatcha turdik. Bizdan keyin kelganlar, bashang kiyinganlarga doktorlar chiroyli bir boshqacha
muomala qilyapti-da bizga hech qanday bir e'tibor bermayapti. Aka, ukammo yig'ishyotibdi, iltimos qarab qo'ying, siz ochirib bilan turgan degan bir minsimasdan jirkib gapirgan gaplar haligacha mana shu qalbimda jo'shirib turadi. Ana shunda ukam bilan gaplashib o'tirib, odil Alloh qodir qilsa bir klinik ochamiz. İnşallah klinik ochamizki. Haqiqiy kambag'allarga xizmat ko'rsatadigan klinik ochamiz. Puli yo'qlarga, kambag'allarga, imkoniyati yo'qlarga biz bepul qilib ochamiz deb turib niyat qilgandik. Alloh shu kunni qodir qildi, Alloh berdi, shu klinika ochdik va hozirgi kunda klinikaga borsangiz, bashang kiyingandan ko'ra oddiyroq kiyinganga bizning klinikada bizning xodimlar juda ham bir qo'li ko'ksida holatda xizmat ko'rsatcha. Chunki bu narsani men bulardan talab qila olaman, juda ham qattiq turaman. Chunki bizning holatimizni hozir ko'raman. Mana shu narsalar shu o'sha bizni yurgan qatlam hozirgi kunda juda ham ko'p. Ana shuning uchun bizning klinikada mana shunday ish joriy qilganmiz. Kam ta'minlanganlarga boyladan ko'ra chiroyli muomala qilishadi. Hurmatli tomoshabinlar, Yoqubjon aytganlaridek klinika, doktor A klinikasiga tashrif buyurdik. Birozdan so'ng aynan mana shu klinikani qanday holatlarga, qanday kasalliklarga ixtisoslashtirganligini ta'kidlab ulardan xabardor etamiz. Ketdik. Aynan biz tashrif buyurgan daqiqalarda juda ham bemorlar ko'pchilik qochib turgan ekan, ya'ni navbat turgan ekan. Biz esa aynan mana shu yoritishimizni davom ettiramiz. Klinika haqida boshqa ma'lumotlarni eshitish xohlasangiz, biz bilan qoling. Yotgida davom etadi. Ketdik. Ko'rayotganingizdek, navbatda turganlar bekorga turgani yo'q. Aynan sizlarga ham tavsiya qila olamiz. Mana shu klinika doktor A'ga tashrif buyurdik. O'zingizga kerakli bo'lgan muolajani olishingiz mumkin. Biz esa va'da qilingandek Yoqub Ahmedovni o'zlari bilan ko'rishamiz va albatta suhbatni davom ettiramiz. Assalomu alaykum. Sizlarga yaxshi charchamaysiz, xonadonlarda ichmi? Ayomlar bilan. Mana va'da qilingan inson Yoqubjon. Assalomu alaykum. Sizlarga yaxshimi? Xonadonlarda ichmi? Charchamasdan. Qanaqasiz? Biz hoziroq mana shu live holatda davom ettirmoqchimiz Yoqubjon. Kayfiyatlaringiz yaxshimi? Xonadonlarda ichmi? Biz umumiy tarzda klinikani tomosha qildik, ko'rdik navbatdagi insonlarni. Bizga iloji boricha aniqroq tushuntirish berish uchun hozirdan ish boshlasak. Qaysi xona nima uchun, qaysi muolaja uchun? Mayli, iloji bormi? Mayli. Ketdik bo'lmasa. Aka kelaylik. Aka mana shu biz aytgan Philipsning MRT apparati 1.5 Tesla hozirgi kunda har bir kasalni hatto miyadagi tolalargacha aniqlab beradigan eng so'nggi innovatsion texnologiya. Bu apparat Philips kompaniyasi tomonidan ishlab chiqarilgan. Hozirgi kunda summa jihatdan ham yuqori qimmat turadigan apparatimiz. Biz nima uchun buni qo'yganmiz? Har bir kasal bu joyga yotgandan keyin kasalni aniqlash uchun eng tozasini qo'yganmiz. Xo'p, bu apparat juda ham qimmat ekan tushuntirishingiz bo'yicha, lekin bu apparatdan foydalanuvchi xalqimiz uchun qanaqa narx-navolar? Bu bilan ham qiziqamiz, to'g'rimi xalqimiz? Bu hozirgi kunda eng oxirgi so'nggi innovatsion texnologiya, ya'ni 1.5 Tesla. Bundan yuqorisi hali chiqqani yo'q. Bu hozir 1.5 Tesla eng baland turibdi. Bundan tashqari pastdagi anaqalari ham bor. Pozitsiyalari ham bor. 0-2 ga biz ular bilan bizning narximiz, navoimiz bir xil. Demak, foydalanish narxini olaradi ham, hamyon bo'lib. Eng zo'rku, zo'r bu apparat deb turib qimmat qilsak bo'lardi. Biz u maqsadda emas, bu klinikadan to'g'risi hech qachon biz daromadni ko'zlamaganmiz va daromad olmayapmiz ham, chunki biz mana shu klinikada xalqimiz kelib turib davolanib ketsa, ish o'rni yaratganmiz, 120 taga yaqin ish o'rni yaratganmiz. Mana shular o'zini oilasini boqishga biz sababchi bo'lib qolsak, mana shu biz uchun daromad hisoblanadi. Aka, men bitta narsani aytib o'tamanda, bu apparat odamni biz bu apparat bitta shu MRT apparatiga yotgandan keyin umumiy tarzda hamma organizmni olib chiqish imkoniyatiga ega. Bittada ham organizmni kasalligini aniqlaydi. Ha, boshqa apparatlar alohida boshi, alohida shu qorin boshini alohida hamma joyi alohida oladi-da, bizning apparatimiz bitayotganda hamma boshdan oyoq olib chiqish imkoniyati bor. Va bu vaqt jihatdan ham 7 minutmi? Bitta organizmni 7 minutda chiqarib yuborish imkoniyati bor. Boshqa apparatlar juda ham ko'p vaqti, bizda 7 daqiqada bemorni chiqarib yuborish. Qanday kasallik kasalligi bo'lishidan qat'iy nazar, aniq tashxis qo'yish uchun aynan mana shu Philips kompaniyasida ixtiro qilingan apparaturadan foydalanishingiz mumkin. Buning uchun manzil o'sha yuqorida ko'rsatganimizdek doktor A manziliga tashrif buyurasiz. Demak, qolgan imkoniyatlarni ham
Kuramız, gittik. Qabulimga bepushlikdan aziyat chekayotgan juda ko'plab bemorlar murojaat qilishadi. Ularni homiladorlikka tayyorlashda mamalin va spiralin preparatlarini tavsiya qilaman. Hoziroq qo'ng'iroq qiling 71 kodi bilan 207 41 47. Konsultatsiya va yetkazib berish bepul. Ma'murjon, bu qanaqa imkoniyatga ega bo'lsa kerak? Nechaga? Xo'p, yo'qjon, bu xonamiz qanaqa xona? Bu MSKT, ya'ni kompyuter tomografiya. Buni biz yaqinda qo'ydik. Bu ham oxirgi shu innovatsion texnologiya. Biz bu klinikaga hamma apparatlarimiz o'sha Yevropaga, Yevropaning talabiga javob beradigan apparatlarni qo'yganmiz. Bunda ko'proq shu suyakka bog'liq kasalliklarni hammasini aniqlash va mana hozir bizda juda ham rivojlanayotgan kasalliklar bor, virus kasalligini ham, o'pkalarni ham bu aniq-taniq tarzda olib berish imkoniyati bor. Suyak kasalligingizga bitta narsa savol kelib qoldi. Yaqinda bir tanishim juda ham ko'p shundan aziyat chekkan. Mana shu kasallik bilan ham foydalansa bo'ladimi davolanish uchun? Suyak yemirilishi degan kasallik bor. Suyak yemirishni aniqlab beradi. Aniqlab beradi. Uni ko'rib boshqa doktor bor. Bitta yozdi. Doktorlar bunga qarashib biz bergan xulosaga qarab keyin u oyog'i davolaydi. Demak, suyak yemirilish kasalligi bilan kasallanib aziyat chekayotganlar ham bu klinikaga kelib aniqlik kiritishlari mumkin, ya'ni diagnoz qo'yish mumkin avvalo, ana undan keyin doktorga yo'naltirishadi. Doktor ham mana shu manzilda, boshqa yoq bormaysizlar. Davom etamiz, keyingi xona va keyingi imkoniyatlarimizni ko'ramiz, ketdik. Demak, keyingi boradigan xonamiz qanaqa kasalliklar uchun? Lor bu xonada. Quloq, lor. Biz ruxsat bilan kiryapmiz albatta. Ha, yuring. Aynan, lor kasalligi, tomoq, quloq, burun kasalligi bo'yicha bemorimizni ustida ishlaymiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Sog'lik yaxshi charchamayapsizlar? Assalomu alaykum. Xo'p, mana bu xonada ham boshqalarga o'xshab bitta qoshiq, bitta vilka emas, to'liq apparatlar bilan moslashtirilgan va xoslashtirilgan. Demakki, munosib xizmatlar ko'rsatish mumkin. Biz lorga borganmiz, shaxsan o'zim ham borganman, o'sha aytganimda bitta qoshiq, bitta vilka bilan ochishadi, bo'ldi, shu bilan ko'rib qo'yishadi. Lekin hozirgi imkoniyatimizda bu yerda maxsus apparatlar joylashtirilgan. Ularning qanday xususiyati va qanday imkoniyati bor, hozir mutaxassisimiz va Yoqubjon ta'kidlab o'tadilar. Ko'ramiz. Bu apparatimiz ham juda ham bir bekam ko'z ishlangan apparat, mnogo profilni degan holatda, hatto bu mana bu apparatni yuqori tarzda hamma narsani aniq-taniq chiqarib beradigan xususiyatga ega bo'lgan. Mana ko'rib turganingizda. Xo'p, bitta savol tug'ildi sizga hozir, mana shu yerda mutaxassis sifatida aytib bersangiz, birda-bir yo'li ikkita savol beraman. Birinchidan, avtoklav tozalash imkoniyati bormi? Bunda o'zi maxsus bo'lmasa, sterilizator bor, mana stetoskoplarni qo'yganim. Shuni hozir qarab turibmandek, bu insonga qo'yyapsiz, misol uchun bundan keyin keladigan insonga sterilizatsiya qilingan bo'ladi. Demak, sterilizator bor ekan. O'ziniki alohida sterilizatsiyasi bor buni. Har bir me'morga alohida-alohida ishlatiladi, demak. Ular tashqa bemor o'zi ko'radi, kasal o'zidagi holatga qarab ilgari masalan quloqni ko'rsak, quloqda mana shunaqa ekan deb, diagnoz qo'yib, o'zimiz diagnoz qo'yib, mana shunaqa ekan desak, ha, deb ketaveradi. Endi hozir pasientni o'zi ko'rib, bemor bunga o'zi to'liq ishonib, birinchidan ishonib, bemorga ham, doktorga ham, nimaga o'ziga ham, mashinasida qanaqa holat borligini aniq ko'rib oladi. Bu uni Koreyada ishlab chiqarilgan lor kombayn, ya'ni har bir apparat, har bir sohada, ya'ni quloq, burun, shu lor sohasida hamma mana shu joyda operatsiyadan tashqari har bir muolajani o'tkazish imkoniyatiga ega. Tushunarli, biz ko'p cho'z bemiz, men bola cho'di qiynab nafas oldi, ishingizni davom ettiras, ketdik. Yo'mi qatsa? Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Yaxshimisiz, qalaysiz? Yozib qo'yishdi mana bu yerda. Kirishdan avval uyali telefonlarimizni o'chirib qo'yarganmiz. Aynan biz ham majburmiz bu talablarga rioya qilishlikka. Qani ketdik. Buni sababini bittasi hozir, xo'p. Keyin assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Qalaysiz? Kayfiyatlaringiz yaxshi, charchamayapsizmi? Bu qanday muolajaxonasi? Bu oshqozon ichak sistemasini funksional tekshirish olamiz. Videoendoskopiyada yuqori qat hazm qilish yo'llarini tekshiramiz. Oshqozon ichak yo'nalishlarini tekshirish xonasi eshigiga nega uyali aloqani o'chirib kirish kerak degan bir sabab. Endi bu muolaja o'tkazish vaqtida uyali aloqasidan vositasidan bizga bu xalaqit bermaslik uchun shu yo'lga qo'yilgan. Apparaturalarga xalaqit qilish mumkin, to'g'rimi? Yo'q, bunga nima qilinmaydi. Xo'p, tushuntirib o'tasiz, qanaqa imkoniyatlar bor? Bu videoendoskop Olympus A160 deydi.
Başka bir bağlamda kazı konuşuyorlardı şu. Yerde taşıt koyuş, tekşiriş, davalı işlerine olup olmadı. Aga bu aparatımız şuna kısırsızdı. Ege ki, aga yoksanız kursatardı mı? Aga bunu olayım da. Bu modern sergili bu o'zbek va turk me'morlari tomonidan qurilayotgan zamonaviy va ko'p tarmoqli turar joy majmuasi. Eco bog' zamonaviy bolalar bog'chasi, sport majmualari, tibbiyot klinikasi, kafe, restoran va food courtlar. Bularning barchasi aynan mana shu majmuada. Bundan tashqari 1000 ga yaqin avtomobillar uchun mo'ljallangan maxsus yerosti avtomobil turargoh xizmatingizda. Keng va shinam terasalar, savdo ko'ngilochar majmualari, Finlandiyadan keltirilgan zamonaviy liftlar, kamera nazorati hamda qorovul xizmatlari, bularning barchasi Oxygen Development kompaniyasining Modern Sergeli loyihasida. Modern Sergeli baxtli hayot kaliti. Hoziroq xonadon xarid qiling va 100% lik to'lov asosida 15% lik chegirmaga ega bo'ling. Shoshiling, xonadonlar soni cheklangan. Ekraningiz ostidagi raqamlarga murojaat qiling va batafsil ma'lumotga ega bo'ling. Olympus kompaniyasi tomonidan ishlab chiqarilgan mana bu uchidagi kamerasi oshqozonda har bir ko'rib turibsiz-ku, har bir tuklarigacha ko'rsatib berish imkoniyatiga ega. Bu mana bu shlankasi ham juda ham yo'g'on emas. Hozirgi kunda patsientlar qiynalmasligi uchun tozasi va ingichka shlankasini olib kelganmiz. Necha daqiqada, necha sekundda ko'rib chiqasiz buni? Buni hozir men qaytadan sizga tushuntirsam bo'lmasa funksiyalardan nimalarni. Bu Olympus 160 CV degani, bu diametri 5.5 ingichka degani. Undan tashqari gipki, unaqali oshqozonli ichak sistemasi shilmaydi yo boshqa bir joyga borib taqalib ketib qolmaydi. Gipki degani bu egiluvchan hisoblanadi. Uni ustiga megapiksel kuchli buni. Hattoki shu yoqib joyotganda oshqozondagi har qanday patologik o'zgarishlarni, 80 barobargacha katta ko'rsatadi. Keling, yoqibjon shu o'rinda keyingi xonalarga o'tishimizdan avval to'liq manzilni aytib ketsangiz. Namangan shahar, Bobur Shoh ko'chasi, Jahon bozor ro'parasi, doktora klinikasi. Tashrif buyuringlar va hozir bemorlarimiz uchun yotish imkoniyati qilingan. Hozir aytdilar, satralarimiz bor deb. Ana shu kunduzgi satralarimiz yotadigan, davolaydigan palatalar deyiladi, xalqcha tilida. Ana shularni ham ko'ramiz, ketdik. Bu 2 kishilik palata, luks palatamiz. Ko'rib turganingizda, chiroyli abo'ylar bilan, va dizaynlar bilan jihozlangan. Bu xonani o'zida Wi-Fi, konditsioner, qishdagi holati teplopol, xolodilnik, hamma narsasi mavjud va bu xonani ichida shu tualet, dush, hammasi bor. Ya'ni bemor hech qanday tashqariga chiqib qiynalmasligi uchun mana shu bitta xonaga hammasini joylashgan. Uchinchi mehmonxonadan ham ancha aqlli ekan joy, muzlatgichlari ham bor ekan, kreslalari ham bor, mana shunaqa televizorlari ham bor ekan. Haqiqatan ham men o'zim mana hozir kirib keldim, o'rtoqlar, bu reklama uchun emas, haqiqatan muzdek, juda ham yoqimli xona ekan. Er-xotin kelsanglar bo'ladi, alohida imkoniyatlar bor ekan, dugonlar kelsanglar bo'ladi, o'rtoqlar kelsanglar bo'ladi. Xonaga gap bo'lishi mumkin emas, lyuks, super xonalari. Tozaliklarini ham ko'ramiz, albatta o'zbekda bir odat bor, kelgandan keyin birinchi ko'radigan xonasi bo'ladi, spetsial bu xonani ham ko'rsatamiz, keringlar. Sanuzellarini. Marhamat, mana sanuzellari ham juda ham toza, hattoki dushlarigacha mavjud ekan, gap bo'lishi mumkin emas, baraka topinglar. Tavsiya etamiz, mana shu manzilga kelib, aynan davolanish imkoniyatingiz bor. Hammalaringiz uchun mana shunday manzilga kelib, dardingizdan forig' bo'lishingiz mumkin. O'zi shart-sharoitlarni ko'rsanglar ham mazza qilasizlar. Biz doktor klinikasini birozdan so'ng jarrohlik bo'limiga yo'l olamiz. Bizni ko'rishda davom etinglar va o'zingizlarning fikrlaringizni kommentariyalarda qoldiringlar. Aynan mana shu klinikani egasi o'zlari ko'rib o'zlari fikrlar aytadi. Ya'ni maslahatlar, tavsiyalar bor, kimga yoqdi, kimga nimasi ma'qul keldi, o'zingizlarning fikrlaringizni qoldirishingiz mumkin. Chotkida bizdan uzoqlashmanglar, biz davom etamiz. Hozir jarrohlik bo'limidan yana lavhalarni taqdim etamiz. Ketdik. Yana bir narsa, aka, bu klinikada ya'ni bitta patient uchun juda ham qulayliklarni yaratib berganmiz. 10 kun mana shu joyda yotib lechani olishi, ya'ni turma xil ovqati bor. Ertalabkisi, zavtrik, ya'ni obeddagi holatda 1-2 ovqati va poldnik va ujinda ham 1-2 ovqat. Mana shu narsalar, mana bu holatdagi holat har bir doktorimiz nazoratsiz qoldirmaydi. Kimmi kasal bo'lishdan qat'iy nazar, hamma doktor, nevropatolog, kardiolog, gastroenterolog, xullas mana shu joydagi klinikadagi doktorlar har bir yotgan patientdan kelib xabar olib turishadi va biz xalqimiz uchun
arzon holatda qilib qo'yganmiz. Mana shu tarzda imkoniyatlarda mana shunday holatlarni yaratib berib va biz har qiynalmasligi uchun hamma shart-sharoitini yaratib beramiz. Demak, har bir yo'nalish bo'yicha o'z yo'nalishining mutaxassislari kelib, sizlarga tavsiya va maslahatlarni berib, yo'nalishlar bo'yicha sizlarni alohida nazoratda ushlashar ekan. Mana shu xonada kelib yotish narxi 10 kunga 2 million 200 ming. Zakoni. Hamma narsasi ichida bo'lsa, o'rtoqlar zo'r. Hamma sohadagi mutaxassislar. Hamma narsa ichida. Hamma narsasi ichida, ovqatlari, shu laboratoriyasi, shu yana bir ikkita narsalari, massajlar, parafillar hammasi shuning ichida. Zo'r. Demak, ketdik jarrohlik bo'limiga. Demak, biz jarrohlik bo'limiga tashrif buyuramiz, bir narsa alohida ko'rsatib qo'yamiz. Azizlar, mumkin bo'lgan darajagacha, imkoniyatgacha biz foydalanamiz va sizlarga ko'rsatamiz. Mana shuning uchun maxsus oyalarimizga ham niqoblar deydimmi, bakilarni kiyib oldik. O'zi aslida kirish mumkin emas. Jarayon bo'lmaganligi uchun biz sizlarga mana shu apparatlarni aborudinani ko'rsatish uchun kirdik. Assalomu alaykum. Aga kayfiyatlaringiz yaxshimi? Charchamayapsizmi? Bu operatsiya bo'limi aynan qanday kasallikka moslashtirilgan yoki qanday operatsiya qilinadigan xonada biz hozir. Biz doktorlar klinikasining hozir 2-chi operatsiya xonasida turibmiz. Bu operatsiya xonasida asosan individual operatsiyalar, laparoskopiya, ya'ni qorin bo'shlig'ini tirsiz maxsus oxirgi texnologiyadagi operatsiyalar bo'yicha operatsiya qilinadi. O't qopida, tuxumdonda, oshqozon osti bezida, ichki a'zolarni katta kesmasdan mini invazivni usulda operatsiya qiladigan xonamiz bu. Bundan tashqari doktorlar klinikasida neyroendokrin operatsiyalari, ya'ni buqoq kasalliklari operatsiyalari, buyrak usti bezini o'sma kasalliklaridagi operatsiyalar yo'lga solingan. Undan tashqari neyroxirurgik operatsiyalar, ya'ni bel umurtqalari churralarida oyog'ini qisib qolib, nervlarni qisib qolganda, shu nervlarni olib tashlab, o'rniga maxsus implantatlarni qo'yish operatsiyalari bajarilayotgan. Undan tashqari travmatologik operatsiyalar, urologik operatsiyalar, ginekologik operatsiyalar va qorin bo'shlig'ini operatsiyalari shu yerda amalga oshirilyapti. Ichak sohalarida ham operatsiyalar qoladi. Ichak sohalarida, qorin bo'shlig'ida. Bundan tashqari narga operatsion xonamizda maxsus C-dugamiz bor. C-dugani nazoratida suyaklardagi operatsiyalar bajariladi. Bundan tashqari quloq, tomoq, burundagi operatsiyalar, murakkab operatsiyalar bajarilmoqda. Aka, yana bitta narsa, hozirgi kunda biz lor masalasi bo'yicha tomonidan operatsiyalarni o'tkazyapmiz, ya'ni quloq qulog'iga parda qo'yiladi. Bu narsada shunday holat ekanki, biz Namanganda, Toshkentdagi doktorni olib kelib, Namangandan qildiryapmiz. Ya'ni Toshkentda bu operatsiyadan keyin kamida 2 oy, 3 oy Namangandan, ya'ni Pirvaldan o'tish mumkin emas. Ya'ni bu bosimda yana bu parda yorilib ketish imkoniyati bo'lar ekan. Ana shunday holat bo'lib qolar ekan. Shuning uchun hozir biz shu narsani doktorlar klinikasida faoliyatni boshladik. Toshkentdagi o'sha mutaxassis doktorlar bizni Namanganga kelib, Namangandagi bemorlarni mana shu joyda operatsiya qilishyapti. Shuning uchun qiynalmaslik uchun. Chunki biz imkoniyat u yoqqa borib operatsiya qilish va u joyda 1 oy, 2 oy yotish, yashash u joyda hamma sharoit moliyaviy tarafdan juda ham bir o'sha patientga og'irlik bo'lib qoladi. Shuning uchun biz doktorlar klinikasida yana bir mana shu narsani joriy qildik. Bu ham albatta xalqimiz uchun. Demak, bu tavsiyalarimiz siz aziz xalqimizga dardingizga davo bo'lishlik uchun tavsiya qilyapmiz. Bu yana reklama sifatida tushunmaysizlar. Yoqubjonni aytgan so'zlarini isbot sifatida keldik va albatta o'zingizlar ko'zingizlar bilan ko'rdinglar va yana bir bor tavsiya etamiz. Bemalol kelishlar mumkin bunday imkoniyatlardan foydalanib sog'lom bo'lib yurishlariga imkoniyat bor ekan doktor klinikasida. Biz esa Yoqubjon bilan suhbatimizni davom ettiramiz. Fikrlarni albatta kutib qolamiz. Like'lar va kommentariyalar sizdan. Tavsiyalar bizdan. Demak, aktyorlik va deputatlik faoliyatidan ko'ra tadbirkorlikdan nafis ko'proq tayotgan ekan. Albatta shunday. Tushunarli. Xo'p, yana bir mishmishlargami, yoki balkim haqiqatdir. Buni baribir ko'rganda vijdonan ham bu narsani tan olmasa iloji yo'q. Shunday gaplar yuradiki, Odil Ahmedov futbolda o'z o'rniga ega bo'lgandan keyin Yoqub Ahmedovni tadbirkorlikdan ham, aktyorlikdan ham qo'llab-quvvatlagan, ya'ni pul tikkan degan gap yurar ekan. Bu qanchalik haqiqatga yaqin? Bu narsani hozirgi kunda Odil Ahmedov hayot haqida kitob chiqqan. Bu narsani biz namoyon qilib hammasini yoshligidagi bo'lib mana shu mavqega yetguncha hammasini yozib dastan qilganmiz bu narsani. Albatta o'qigan odam tushunib oladi bu narsani. Endi bizda shunday holatlar bo'lganki, biz aka-uka, to'rtta aka-ukamiz, bitta opachamiz bor. Bu maqtanish emas, lekin bir-birimizga bo'lgan aka-uka hurmatimiz
juda ham qattiq cheksiz. Hech kimimizni bu holatda bir-biriga mehribonligimizni hech kim ko'rmasan tasavvur qila olmaydi. Endi bizni oilada yoshligimizdan juda ham kambag'al bo'lganligimiz uchun bir-birimizga bitta non topsak 4 kishi bo'lishib yeganmiz, ya'ni 4 ta aka-uka. Yarimta topsak ham 4 ta aka-uka. Ana shu bizga an'ana bo'lib qolganki, qozonimiz bitta bo'lib qolgan. Hozirgacha hammamiz aka-uka, hech qachon pulni birinchi o'ringa qo'ymaymiz, bir-birimizga mehr oqibatni birinchi o'ringa qo'yamiz. Ya'ni bizda topayotgan daromad bitta. Endi Xudo imom hammani rizqini albatta o'z bilan birga beradi, rizq beradi. Lekin bu narsani men ko'p gapiraman. Ukasi orqali shunaqa bo'lib ketdi. Ukasi poddeshka qildi. Ukasi pul tikdi degan narsalar bo'lgan. Bu narsalar bo'lgan gaplar. Endi bu gaplarga albatta qanday javob beramiz? O'zimmi, mana ham daromadim bor. Narg'i ukalarimniki ham bor, Odilniki ham bor. Endi hammamizni Allohim berayotgan rizqi har xil holatda ketadi. Va har xil vaqtda beriladi. Har xil vaqtda, har xil holatda. Birimizga ko'p, birimizga oz va Xudoimga shukr qilamanki, mana shundoq farzandni Ahmedlar xonadoniga berganiga Allohga shukr qilaman. Chunki bu albatta tarbiya. Bizni ota-onamiz shunday tarbiya qilganki, luqma juda ham otam luqmaga juda ham e'tibor berganlar. Halol luqma bilan boqqan, boqib katta qilingan. Ana shuning uchun bizga Allohim mana shu ota-onamizni tarbiyasiga mana shunday farzand bergan. Albatta, farzand bo'lganda keyin, uka bo'lganda keyin har xil holat yelka tutadi. Aka bo'lsa ham yelka tutadi. Mana Odilga qanday yelka tutganlarimni hammasini bu Odillik kitobida namoyon qilganmiz. Endi bu ukamni puliga kino oldim, ukamni puliga biznes qildim, ukamni puliga yedim, ukam puliga ichdim degan narsa albatta noto'g'ri narsa. O'zimga yarasha o'zimga bizneslarim ham bor. Hozirgacha bor. Ana shu o'zimizni sasaniyamizni tiklagunimizcha ham o'zimizda endi 3-4 so'm pul. Ana shunga qarab turib biz biznes qilganmiz. Bu kirib kelishimga albatta Odil ham hissasi bor. Har xil holatda kino olayotganimda yelga tutgan bu albatta rost. Bu narsa rost. Lekin men bitta narsani bildimki, bu biznes jarayonida albatta pulingiz bo'lishi shart ekan. Pulingiz bo'lishi shart ekan. Ana shuning uchun endi kino biznesida. Ana shuning uchun men ko'proq kinoga pul tikkanman. Ko'proq kinoga pul tikib, hech qanday daromadni ko'zlamasdan kinoga tikdim. Ukam ham oldin mana shu show biznesga juda ham qiziqar edi. Va hurmati cheksiz edi Odilli ham. Ana shunda ukam ham bu holatda albatta qarab turmagan. Kinolarni olsa kelib syomkalarda ko'rardi va ukam ham albatta bu narsalarga qarab turmagan har xil holatlarda birgalikda shu ijodni ukam ishi bo'yicha, ma'naviy ishim bo'yicha hammamiz bir jam bo'lib, bir tam bo'ladik biz aka-uka shunaqa. Eng qiziqarli vaqt hozir mana shu mavzu masalasida aytaman. Asosiy nimalarga e'tibor berish kerak? Bugun 2tadir, 3tadir, 4tadir, 5tadir farzandli oilalar bor. Lekin siz aytgan darajada bir-biri bilan ahil emas. Ana shunda shunaqa oilalarga, shunaqa aka-ukalarga, mayli ukasi ko'rar, mayli akasi ko'rar, opasi ko'rar, singlisi ko'rib qolar bu suhbat. Aynan mana bu narsalarga e'tibor berilgan, mana bu narsalar ustiga qurilgan bizning mana shu mehr oqibatimizni deb aytasizmi? Albatta e'tibor ayta olaman bu narsani. Chunki hozirgi kunda ko'p ko'zimiz bilan ko'rganmiz, quloqimiz bilan eshitganmiz farzand ota-onasiga bo'lgan hurmati, otasiga baqirib o'zini ovozini ko'tarishlari, har xil holatda ko'rdik, telefonda gaplashyapti, go'yoki bu ota bilan emas, bir dushman bilan gaplashgan holatlarini ko'rganmiz. Bundan albatta ota o'zi xafa bo'lish kerakda. Bu bolam mana uryapti, qo'l ko'taryapti, bolam aytganimni qilmayapti, deyapti. Albatta bu narsa bu bo'ladigan narsa, chunki o'zidan xafa bo'lish kerak. Bolaga berayotgan birinchi o'rinda tarbiya emas, birinchi o'rinda luqma.
ana shu luqma harom bo'lib ketyaptiki, farzandlarning tarbiyasi buzilib ketyapti. Bizda shunda narsa bo'lganki, ochimiz. Mana endi aytayapman, Odil ukam bilan qarasak, ukalarim och. Odil ketdik. Qarindosh o'g'langa boramiz. Hozirgacha yaxshi ko'ramiz. Tog'amni oilasini yaxshi ko'ramiz. Nasimjon degan tog'amiz bor. Boshqa qarindoshlarga boryamiz, kel, yaxshimisan, hech kim yo'q edi-ku uyda. Ha, mayli, xo'p, bo'pti, deb ketardik-da, oxiri shularniga bordik, borsak, tog'amma ayollari, ya'ni kinnoyimiz, kirina, uyga kirina, hozir kelib qolishadi, deb kirdi, qatiq bilan non berishdi. Nonni oldik, sindirdik-da, Odil buni san cho'ntangga sol, men cho'ntangga solay, deb turib, buni opamga, buni ukamga olib ketamiz, degan kunlarimiz bo'lganda, hozir shu oilani, ya'ni tog'amma oilasini biz qo'llab-quvvatlaymiz, chunki bizga bergan narsa uchun. O'sha holatda biz ochib bo'lganmizda, dadamiz taqdir taqozosi bilan Namangan avtotexxizmatga rahbar bo'lib o'tirdilar. Rahbar bo'lib o'tirganlardan keyin yangi yilda biz har yangi yilda o'sha yoshligimizda kutilardi, kutganimizda shu onam simichka pista qovurardilar-da, bitta kola, bitta fanta shu bilan o'tkazardik. 1 kilo go'sht olinadi, shashlik qilardik. Endi o'sha holatdagi kelyotgan dadam direktor bo'lganlardan keyin, rahbar bo'lganlardan keyin qo'l ostidagi ishlaydigan xodimlardan kelyotgan korobka narsalarni ko'rib, biz esimiz o'qib qoldi. Bu narsani biz xayolimizga keltirmaganmiz. Kelgan dadam ishtali, nohotki biz shunaqa narsalar bilan tamomlanamiz, nohotki shu narsalarni yeymiz deb tur kechqurungacha biz o'zimiz tayyorlayapmiz-da, dadamlar shuna keldilar-da, dada qarang, mana bu narsalar keldi, siz o'rtoqlaringiz shoqdingiz, tashab ketdi desak, palonchi qo'shniga olib boringlar, buni tashab chiqinglar dedilar. Dada nimaga? Axir biz ochmiz-ku, bizga bu harom deganlar. Ularga halol, bizga bu harom. Har qanday holatda bo'lsa ham bu narsani bizga yedirmaganlar. Biz ochmiz. Ana shundan keyingi holat hozir tushunib yetyapmizki, men ham farzandlarimni o'zimni otamday tarbiya qilishni, o'zimni otamday luqma berishni orzu qilaman. Dadamni bergan tarbiyalari, bizga bergan luqmalari hozir kunda bizga bir-birimizga aka-uka shunaqa inomiz, ko'z tegmasin, endi gapirishga arziydigan narsa. Bir kishi yiqilib qolsa, qolgan aka-ukalar albatta kelib belga tutadi. Ana shuning uchun men ayta olamanki, birinchi o'rinda har bir ota-ona farzandiga luqmaniga juda ham ehtiyot bo'lish kerak. Mana shu narsani men qo'rqma ayta olaman, luqma. Va undan keyin tarbiya. Undan keyin o'z-o'zidan luqma halol bo'lsa, albatta tarbiya ham hamma narsa o'zini me'yorida ketadi. Demek ki, asosiy narsa va otani tarbiyasi va halol luqma demoqchisiz. Albatta shu narsani ayta olaman. Inson uchun, erkak kishi uchun ayniqsa juda ham yoqimli bir so'z bor. Buni kimgadir eshit nasib etadi, kimgadir nasib etmaydi. Men hozir sizni eshitib turib fikrlaringizga aytaman. Otangizga rahmat. Rahmat. Bu otangiz uchun emas, mana shu otangiz qilgan tarbiyasi uchun katta rahmat deyman va savolimizni davom ettirgan holatda aytmoqchiman. Bugungi kunga qadar mana shunchalik qiyinchiliklardan o'tib, qaysidir natijalarga erishildi. Yoqub Ahmedov, Odil Ahmedov bo'ldinglar, misol uchun. Ota-onalaringizga nima qilib qaytara oldinglar? Qaytara oldim deb hisoblaysizlarmi? Hech bo'lmasa nimanidir. Baholay oldiringlar mana shunchalik sizlarga qilgan mehnatlarini. Endi albatta mana shu tarbiya berilgan bizga e'tibor bergan bir kunliklarini onam kechasi uxlamasdan bizni boqqan kunlarini ko'p biz umrimiz davomida ham ishlab ularga har xil holatda e'tibor bersak ham bu narsani qaytara olmagan bo'lamiz. Lekin baxt degan narsa bor-da, baxtli iboralar juda ham ko'p. Lekin bitta narsani men otamda ko'rganman-da. Polonchining o'g'lida bu deyish bu narsa boshqa narsa ekan. Lekin polonchining otasi degan narsa bu baxt ekan. Mazza. Dadamlar qayoqqa borsalar bilaman. Farzand uchun maqtanadilar-da.
farzand uchun. Dadam hech qanday pul bizni mana shu mavqeyga yetishi pul bermaganlar. Hech qanaqa pul degan narsa ishlatilmagan. Chunki Odilni mana shu komandaga, Nabuxor komandasiga olish uchun mani ko'zim oldida turibmizda mana rahmat. Dadamlar bilan men keldim, Odil ukam kelyapti. Yoshimiz Odil juda ham go'das kichkina bo'lgan. Hozirgacha yomon ko'raman shu inson. Trener hayot u odam, lekin yomon ko'rib qolganman. Ya futbolchi bo'lmoqchiman, qani o'g'ilcha? Mana o'g'ilchim, o'g'ilcha Odiljon kel. Ya kichkina bola turibdi endi. Uy qayerda? Ha, Namangan rayonida. Ha. Bir qop pul bormi degan. Ya. Zo'r pul yo'q, lekin Odiljon yaxshi o'ynaydi. Bitta ko'rsangiz, o'zingiz baho berasiz. Desa uy qayerda degan. Shu Namangan rayonida, qishloqda demak. Ikkita qo'y obering degan. Boqa yursin bundan futbolga chiqmay degan. Mana shu holatda aytgan. Endi bola albatta sinadi-ku bunda. Dadam ham ana shu joyda ko'zlaridan yosh oqqanini men o'zim ko'rganman. Ketilgan. Endi buni ustidan qattiq ishlangan. Odil albatta juda ham qattiq ishladi. Chunki biz pul otam hech qanday Odilga pul bermaganlar o'zini holatda biz farzandlar hammasi o'zimiz holatimizda mana shu holatga keldik. Endi shuning uchun ko'p ota-onalar bor. Farzandiga pul tiksa ham odam bo'lmayapti. Bu narsani ko'ryapsiz. Pul tiksa ham hech qanday holatda o'zgarishni jamiyatga bir foydasini tekizadigan inson bo'lmayapti. Shuning uchun dadamlar bizni qayoqqa borsalar vodiyga, vohaga, damogan borsalar ha, Odil Ahmedov, Yoqub Ahmedov, Azim Komiljon Ahmedovlarni otasida degan mana shu dadamlarga o'zi yetadi-da. Polonchining o'g'li, polonch otasi, o'g'li degan narsa juda ham katta bir rol o'ynar ekan bu joyda. Endi otamimizga qo'limizdan kelgan narsani qildik, otamimizga, onamimizga shu hajlarga jo'natdik, mashinalarni olib berdik, dadamimizga shu dachalarni qurib berdik, oshna og'ayni bilan abitlarda sho'rolan tashab o'tirib, madaniy dam olish uchun har xil holatlarda nimalarga boshqa davlatlarga yubordik. Endi umr ekan, otam 2 yil oldin shu qo'llari oshga yetgan holatda koronavirus orqali olamdan o'tib qoldilar. Endi onamiz borlar. Onamizga har qancha bizni qo'limizdan kelgan xizmat qilyapmiz. Endi farzandi burchini qo'limizdan kelganicha qilyapmiz. No, lekin qayerdadir xato qilyotgandirmiz, qayerdadir bir oshig'i bilan qilyotgandirmiz, lekin ota-onamizni bizga bir kun o'rnida uyqusini harom qilib bizni boqqanini biz o'la o'lgunimizcha qaytara olmaymiz. Rahmat, otangizni Alloh rahmat qilsin, onangizni umrlari uzoq bo'lsin. Men yaqinda mana shu yaqin kunlarda bo'lgan holatni aytaman. Necha kirdingiz hozir? Hozir 41 ga kirdim. 41 ga. Bir internet tarmog'ida kelib qoldi, bir surat kelib qoldi. Ko'rib juda ham bir seskanib ketdim. 107 ga kirgan onaxon 83 ga kirgan farzandni tebratib o'tiribdi, belanchak. Ha. Demakki, farzand necha yosh bo'lishidan qat'iy nazar farzand ekan. Mana shu holatga o'taylik. Yoqub bilan bugun suhbat bo'lganligi uchun Yoqubjonni bolalik paytidagi onasidan ko'rganlari va bugungi kunga kelib onasiga nimalarga ulgura olmayotganligidan o'zini ich etini yeydi. Men har kuni ertalab bomnotdan keyin mani uyim katta uyimdan alohida ertalab turib sahar onamga dadamga har safar juda ham yaxshi ko'radilar. Bizdan bir 4-5 km narida go'sh, qaymoq, issiq non sotadigan guzar bor. U joyga har kuni ertalab borib albatta olib kelaman. Men shu ish bilan bo'lib juda ham charchab, olib kela olmagan holatlarim bo'ladi. Bundan albatta afsus qilib qolaman ko'proq. Chunki hali ota-ona tirikligida g'animat bilish kerak-ku albatta. Endi otam o'tib ketib qoldilar. Ko'p narsani
balkim qilolmadik, ulgura olmadik. Lekin onamga to'g'risi nimadir qilolmayap qolyapman degan narsa hozirgi kunda bilmadim menda nimani o'ylar ekanman, lekin qo'limizdan kelgan narsani har kuni kirib albatta duo o'qib ketaman. Albatta onam kirsam hoji yig'ilishlarga chiqib ketsalar, albatta telefon orqali bo'lsam duolarni olib, keyin ishga chiqib ketaman. Lekin nima qila olmayapman onamga bu narsani o'ylab ko'rmadim hali. Lekin qo'limizdan kelgancha onaga qiladigan narsa nima bo'lsa, ona abetga ovqat jo'nataymi, kechki ovqatga nimadir jo'nataymi deb albatta jo'natib turibmiz. Kam qilmasdan yuribmiz, lekin nimadir qilolmayotganligimizni sezganim yo'q. Xo'p. Yo'qjon, mana shu paytgacha biror-bir kitobda, biror-bir ertakda, biror-bir rivoyatda men hech qatti eshitmagan ekanman onasini yomon ko'raman degan yoki yomon ko'rgan odammi-da. Shu nuqtai nazardan men keyingi savolim bermoqchiman, ya'niki bomdod namoziga turaman deyapsiz. Bomdod namoziga turganingizda agar etish lozim bo'lsa, xolis etmayman desam bo'ladi. Uningiz uchun doim almashtirmasdan so'raydigan duo nima? Onam uchun men nafaqat bomdodda, shu Fotiha tortiganda, dasturxonda ham birinchi o'rinda, faqatgina birinchi o'rinda ota-onamni duo qilamanki, undan keyin boshqa duolarni aytaman. Bu narsa meni uchun miyamga shu refleks bo'lib qolgan. Duolarni kechasi 2 da uyg'otsangiz ham, 3 da uyg'otsangiz ham o'sha duoni qila olaman. Chunki har kunlik namozda ham, dasturxonga o'tirganda ham qiladigan duo bitta duo. Shu ota-onamning umrlariga, rizqlariga Alloh baraka berganda hech qachon kasal qilmagin. Mana shuni so'rayman Allohdan. Bu umrlari uzoq bo'lsa qolgan ishlar hammasi bo'ladi. Kasal bo'lmasalar qolgan ishlar hammasi bo'ladi. Chunki biz farzandlar uddalab olamiz qolgan ishlarni. Endi faqatgina u tarafdan keladigan narsa sog'liq salomatlikka Alloh beradi, umrni uzatirishni faqat Alloh beradi. Ana shuning uchun bu narsani Xudodan so'raymiz. Qolgan narsani albatta uni ham Allohdan so'raymiz, lekin biz o'zimiz qiladigan ishlarimiz. Ota-onam sog'-salomat bo'lsa, umri uzoq bo'lsa, farzandlik burchi. Nimaki qilish kerak bo'lsa, albatta u narsani doimiy qilib ketaveramiz. Faqatgina bitta shu ota-onamga umr so'rayman faqat. Endi shu dadam shu umrlari azgina kaltiroq bo'ldi, ketib qoldilar. Qishloqda o'sgan, qishloqqa kelin bo'lib tushgan, qishloqda farzandlarni tarbiyalagan ona uchun kichkinagina e'tirof ham juda ham katta yoqimli holat keltiradi. Onangiz ismlarimi? Rohatxon hoji. Rohatxon. Onangizga nimadir gaplaringiz bormi? Ayting kameraga qarab. Ona jonim. Mana gaplarim juda ham ko'p. Bilasiz, oldingizda duo bering onam, nimadir yeysizmi deb chiqaman, lekin bu narsalarni qanaqadir ayta olmasam kerak, balkim xijolat qilamandir onam. Lekin har bir kirganimda shu oyog'ingizni tegini o'pkim keladi oyi. Bilasizmi, jannatni bu dunyoda bir hidlang oyi, keling oyog'ingiz tegini bitta o'pay oyi deyishga qanaqadir onajonim. Shu narsani ayta olmasa ekanman. Ona bir safar borsam, o'zingiz oyog'ingizni tutib bering. Bir oyog'ingizni o'payin, bu dunyoda jannat bilan yuzlanay onam. Sizni juda ham yaxshi ko'ramiz. Onam, baxtimizga doim sog' salomat bo'ling. Hech qachon kasal bo'lib qolmang onajonim. Siz kasal bo'lib qolsangiz, biz farzandlar hech qachon chidolmaymiz onajonim. Allohdan shuni so'raymizki, oldimizda kulib, davramizni to'ldirib o'tiring onajonim. Sizga bo'lgan muhabbatim juda ham cheksiz onam. Sog' bo'ling onajonim. Umrlar uzoq bo'lsin. Eng kichkin navralarni ham to'ylarini ko'rib ish nasib qilsin onajonim. Ilohim rahmatingiz. Shu TV kanaldagi bo'layotgan Yoqub Ahmedov bilan suhbatimizni davom sifatida yana davom ettiramiz. Demak, Rohat aka hojixonamizdan aynan ularni gapirgan gaplari, ularni aytib bergan voqealari va albatta ularning erishgan yutuqlari shu qatorda Odil Ahmedovni ham yutuqlariga asosiy sababchi bo'lgan duogo'y Rohat aka hojixon. Assalomu alaykum. Mana shu xonadoningizga aynan tashrif buyurishimizning asosiy boisi biz Yoqubjon bilan suhbat qildik va albatta Xudo xolasa Odilbek bilan suhbat qilamiz. Mana shuncha farzandni bir uyda jamlab ushab, mana shudek o'z o'rniga ega bo'lishlik darajasiga yetib kelishlariga qaysidir ma'noda to'g'ridan-to'g'ri sizni hissingiz beqiyos.
qanday qilib bunaqa natijalarga erishish mumkinligi va qanday qilib erishganligingiz haqida birinchi gapirib bersangiz. Endi bular bolalar hammalari bir-birlari bilan ahil, inoq bo'lishgan, mana Odiljon yoshligidan o'z sportga qiziqqan, bir-birlariga hamdard bo'lib inoq bo'lishgan, ahil bo'lib mana shu darajaga erishdi. Bolalar bir-birimdan juda inoq, shoqqacha ham. Yosh bolalik paytdan ko'ra hozirgi darajaga yetib kelganlarda qaysi birlarida o'zgarish sezgansiz? Yosh bolalikda ham Yoqubjon sho'xroq bo'lgan. Odiljon yovvosh. Komiljon ham juda yovvosh bo'lgan, Azimjon ham sho'x bo'lgan. Endi hozir hammalari o'zlarini bosib aqlli ishli hammalari. Qaysi birlarini tarbiyasida ko'proq qiynalgansiz? Yetavering ochiq. Yoqubjon. Nega aynan qiynalgansiz? Yoqubjon juda sho'x bo'lgan. Shunda qiynalganman. Hoja birinchi qilgan shug'ullarni eslaysizmi? Dadalarni mashinalarni olib qochib ketardi. Sekin darvozani bildirmay ochib, shu bolalar bilan mash ukalari ham yordam berishardi. Ko'chaga olib chiqib, shundan ketardi. Unda telefonlar bo'lmagan. Shunda qiynatgan. Men hozir baribir o'sha onalarcha soddalik bilan savollarimizga javob beryapsiz, hojona. Bir narsa juda ham ahamiyatlidek, bugun tomosha qilib turgan tomoshabinlarimizga ham qiziq narsa. Aka-ukalarini ahilligini alohidagida bo'ldingiz. Bunaqa ahillikka, bunaqa natijaga nimaga ko'proq e'tibor berib erishganman deb qo'yasiz? Bu ahillikka birinchi o'rinda dadalar. Dadalar qattiq turardilar. Bir-birini menam inoq bo'lini, urushmani, bir-biringa yordam ber deb. Shunaqa dedilar, qattiq turardi, lekin Yoqubjon hatto yuzlarga qarab ham gapirmasdi. Farzandlar ichida eng injiroq qaysi birlar bo'lgan? Injiroq ham shu. Voy, to'planish injiroq ham shu. Xo'p, bugungi ko'rgan natijalaringizga asosan nimani tavsiya qilasiz ota-onalarimizga? Bugun ko'ryapsiz, mehribonlik bor, oqibatsizlik bor. Farzandlarini, aka-ukalarini o'rtasida bir-biriga nisbatan salbiy munosabatlar bor. Buncha farzandni tarbiyasini bu darajaga olib kelishlik onaning qo'lida, otaning qo'lida. Asosan nimalarga e'tibor berishni tavsiya qilgan bo'lardingiz? Shu yurish turishiga, qayda yurishiga e'tibor berganmiz boshda. Shu qayga bording, qayga kelding, yomon bolalarga qo'shilma. Shu mash Odiljon ham Toshkentda o'qiganda ham dadalar telefon orqali ham boshqarib turardilar. Xo'p, farzandlar ortidan faxrlanish bu menimcha har bir otani, har bir onani juda ham bir katta yutug'i-da. Falonchini farzandi degandan ko'ra falonchini o'g'li degan narsa, falonchini olanchi onaxonni farzandlari degan narsa juda ham ota-onalarimizga rohat bag'ishlaydi degan narsa-da. Bugun mana hozir ham gapdan kelyapsa adashmasam, hojilar bilan o'tirishimiz bor edi. O'sha yerda ham Yoqubjonni, Azimjonni, qo'ygan farzandlarni, Odiljonni onasi degan narsa ko'chalarda ham bo'ladi yoki birga yurganingizda ham bu ham faxrlantiradimi? Ha, hozir ham rosa havas qilishdi. Shu yerga kelib intervyu beringda, o'g'illaringiz kelsin, biz ham ko'rali, biz ham chiqaylik deb rosa havas qilishdi. Hamma havas qiladi. Demak, shunaqa o'g'illarning onasiz o'kirilib yurmaysiz deb ham gapirishadi. Odiljon onangizni hozir gapirgan gaplardan ko'rib turibman, baribir soddalik yo'q emas, onalar soddalik bor. Onangizni birinchi bo'lib mana shu yutuqlaringizdan bahramand etgan paytlaringizni eslay olasizmi? Albatta eslayman. O'sha yoshligimda menga butsi kerak deganda, shu onajonim zirayalarni sotib menga butsi olib bergan. O'shandaki o'zimga o'zim aytganman, birinchi oyligimga oyimga ziray olib beraman. Keyin shunaqa bo'lib paxtakorda o'ynaganman, o'sha oylik olganman. Endi o'sha birinchisimasi bir 2-3 ta oylik olib, ziray olib, o'shanda keyin padarga qilgan. O'shanda hali xursand bo'lib qolganda bu birinchisi edi. Birinchisi edi. Undan keyin endi doim harakat qilardim. Endi xursand qilishga, chunki bular sababli endi avvalo Xudo, lekin kimdir sabab chiqib qo'yadi. O'sha rahmatli dadam, onam sababli shu darajada yuribmiz deb o'ylayman. Yoqubjon, sizning yutuqlaringiz bilan qanaqa xursandchilik bo'lgan? Aynan oningizga ijodiy tomonlamadi.
ijodiy tomonlama shu onamni har bir filmda premyeraga olib borib, o'sha joyda endi premyerada birga yonma-yon turishlar, ana shu bir onamga bir zavq bag'ishida qilganda shu aktyor bilan yonma-yon turishlari albatta shu menimcha shu bo'lgan. Shunda xursand bo'lgansiz, xo'p. Ojonam, men sizni ko'p qiynamayman, lekin onalar farzand uchun xursandchilikdan gohida, gohida sevinchdan yig'laydi ham. Yig'lab ham turasizmi? Ha. Xursandchilikdan qachon yig'ladingiz? Shular yutuqqa erishganda yig'layman. Gol urganda suvinganimdan yig'layman. Sevinch ko'z yoshlari. Ana bunday xursand. Yiqilganda mana travma olganlarda yig'layman. Qarg'ab ham qo'yadilar. Vaqt bo'lsin. Futbol kuzatasizmi? Futbol ko'rib turasizmi? Futbol kuzatmayman. Hozir endi mana muxlislar kanalidan kuzataman Azimjonni. Buni kuzatmasdimi? Dadalar doim futbol ko'rardilar. Kirib nima bo'ldi? Yutdimi, qoldimi? Shu gapirib turadim. Bu bir aschet bilan o'ynaganda yiqilib tushgan. Yaponiya bilan o'yindaydi. Zambilda o'p chiqayotgan o'shanda juda yomon bo'lganman. Butun yapon qilmaganman. O'shandaki futbol ko'rmaganman. O'zi endi Azimjon o'ynadi. Bunda shu men telefonda, Telegramda muxlislarni ko'rib turaman. Tushgan, tushmagan ham shundan bilaman. O'ynaganini ham shundan bilaman. O'zini o'yinni ko'ra olmayman bilaman. Endi bugun ko'yingizga og'ir olmaysiz. Bugun oramizda bularning qadar uzvolari yo'q. Lekin hali hanuz mana shu farzandlarini gohida kech qolganda, gohida biror narsani noto'g'ri qilib qo'ygan paytda, agar otam bo'lganda deb eslaydigan so'zlaringiz bormi? Eslayman. Qaysi so'zlar? Kechagimda ham esladim. Shuni mana shu Odiljon kelganda. Dadam bo'lganda shu ishlar bo'lmasdi deb bir narsa bo'lsa ham o'shalarga taqamanda. Shu bo'lsa shu ish bo'lmasdi. Şöyle tırayı boğalladı, futbol oynar, yürür müydün hem de hemen. Bozlar, cüda kızı kaldılar futbolda. Adılcan, onayız, kaysi geplerden siz küçü olasın? Şimdi, her bitti kılıyken duaları biz için küçü. Oysa, her günü yapışanız, her gün dua kılarla, şu biz için enerji, batarya. Duogu onajoningiz har doim bor bo'lsinlar. Biz mana shu o'rinda onajoningizga ko'p vaqtlar olmaymiz. Bolangizga yuragingizdan ko'p duolarni qilgansiz. Hamma farzandlaringizni ham chiroyli qilib duo qilib bersangiz. Amin. Ilohim, hammani ham bolasini Alloh o'zi asrasin. Ularni qatorida meni farzandlarim ham hammalarini Allohim o'zi asrasin. Yo'llari ochiq bo'lsin. Qayda bo'lsa ham doim tinch bo'lsin. Er-xotin hammalari qo'sha qarasin. Bolalarga bo'sh bo'lsin. Sizlarni ham tengdoshlaringiz sog' bo'lsin, umringiz uzun bo'lsin, ishlaringizga rivoj bersin. Yoqubjon, siz aytganingiz to'g'ri chiqdi. Haqiqatan ham uni samimiy va sodda ayol ekanlar. Umrlari uzoq bo'lsin, ko'p yil duo qilib yursinlar sizlar. Biz davom etamiz, keyin. Keyingi savolga o'tamiz. Men 41 yildan beri umr o'tkazib yashab kelyapsiz. Shu yoshingizdan mana shu paytga qadar hanuz hali javobini topa olmagan sizni qiynaydigan savollar bormi? Berasiz o'zingizga javobini topa olmaysiz. Na, savollar albatta. Savol bor bu. Yechimini topganman. Bitta savol bor edi. Buni farzandli bo'lganimdagi yechimini topdim. 5 ta farzandimiz. Bitta opacham va 4 ta aka-uka. Eng kattasi men, o'g'il boladan opacham mendan katta. Ota-onam kimni yaxshi ko'rarkin derdim. Savol berardim. Meni so'kadilar, ukalarimni erkalaydilar. Ukalarimni so'kadilar, meni erkalaydilar. Shu holatlar ko'p bo'lib o'tgan. Kimni yaxshi ko'rarkinlar ko'proq, 4 ta aka-ukadan derdim. Kimni yaxshi ko'rardilar? Mana shu menimcha eng kenja ukammi bo'lsa kerak derdim. Menimcha kattaroq bo'lgandan keyin Odilla bo'lsa kerak. Odilga e'tibor ko'proq bo'lyapti. Odilla o'qishlarga kiritib, Odil orqasidan dadam yugurib yuribdilar, futbollarni ko'rgani boryaptilar, buni yaxshi ko'rsalar kerak derdim. Narga ukammi juda ham yaxshi ko'radilar-da,
hiç qachon ukamga qatta gapirmaganlarda, hammanamcha ukam yaxshi ko'radilar degan savol bo'lardiki, endi savol nima o'zim topdim, mana farzandlarim bor, mana farzandlarim ulg'aydi, mana farzandlarim ko'z oldimda yuribdi va farzandni qaysi birini yaxshi ko'rishni yechimini farzandli bo'lganimdan keyin topdimda. Vaholanki bu farzand hech qaysi birini ko'proq, birini ozroq, birini ko'proq yaxshi ko'rmas ekan, albatta ota-ona uchun nechta farzand bo'lsa, 10 ta bo'ladimi, 20 ta bo'ladimi, albatta bitta muhabbat hammaga teng taqsimlab berishini farzandli bo'lganimdan keyin ishonch hosil qildim. Chinar, demak, savolga javob topdingiz. Topilmagan javoblar ham bormi? Yo'q, albatta, bu narsani hamma savolga javob topdim. O'ylab ko'rmadim. Endi mana shu hozir siz aytganingizdagi albatta syomkadan chiqib o'ylarman. Endi qanaqa savollar yechimsiz qolib ketdi ekan deb. Xo'p, yana bir holat bor. Bugungi kunda jamiyatimizda juda ham yaqqol ko'rinib bormoqda. Qo'ni-qo'shnichilikdami? Qarindosh urushchilikdami? Och-to'g'aynigarchilikdami? O'zimizni o'zbek millatining ichidami? Bu narsa bor, yo'q deb inkor qila olmaymiz. Avvalgi oqibat bugungi kunda oqibatsizlik holatiga keldi. Bunga sabab omil nima bo'lganda bo'lasiz? Nimaga kechagi oqibatlilik holatlar odamlar bir-biriga nisbatan bugun oqibatsizlik darajasiga yetib keldik. Endi bu narsani yechimini men aniq ayta olmayman, lekin hayot o'zgarib ketdi deyapti ko'pchilik. Hayot o'zgarmaydi-da. Hayot o'sha ketyapti. Bu hayotda yashayotgan sizu biz hammamiz. O'zgarishlar juda ham ko'payib ketdi. Oqibatsizlik haqiqatan ko'payib ketdi. Bu narsa hech qachon birovni haqqidan qo'rqmaydiganlar ham juda ham ko'payib ketdi. Oldin men ham to'g'risi juda ham bir o'zim atrofimdagilarga ishonch bildirganman. Ya'ni shou biznesdagilarga ham ishonch bildirdim. Nimaga? Men qanaqa bo'lsam, hozir do'stlarim ham shunaqa bo'lsa kerakdi deb o'ylardim. Vaholanki hozir hech qanday unaqa o'ylash yo'q. Chunki haqiqiy hozirgi insonlarda o'zini manfaati uchun qilayotgan ishlaridan ko'rib hayratda qolishingiz bu aniq. Ko'rib bilyapmanki, ko'p insonlar oqibatsiz, vijdonsiz, imonsiz bo'lib ketyapti, lekin buni yechimini bilmadim. Qayerda nima xato qilingan? Yechim emas, sabab nima? Sabablarini aka, men to'g'risi nima sabab bu narsaga? Xo'p, alohida urg'u berdi. Shu biznesda ham biz nima kimdir aldab ketdimizmi bu gap gapirishingizga? Yo'q, uxlatib ketishdimi aytganday? Uxlatganda ham shu juda ham bir kanarkoz kattasini berib ketishgan. Bu shu biznesga kirgan kunimdan cho'qishni boshlashgan. Oh, puli bor ekanmi-da bu? Ha, bu puli bor ekan deb turib, men bildimki, bu shou biznesda pulingiz bo'lsa, tanishingiz bo'lsagina siz chiqa olasiz. Shu agar mani pulim bo'lmaganda men ham bu yoqib baxmaydi bo'lmasdim. Bu narsa aniq. Bu narsaga aniq. Talant ikkinchi darajada ekan. Talantingiz ikkinchi darajada, birinchi darajada pul. Men mana shu ukam bilan futbol shkolaga kirganmiz. Futbol shkolaga kirib, futbol maktabda o'qiyapmiz, futbol o'ynayapman, trenerovka qilyapman. Xayolimda nimaga meni dadam futbolga berdilar, men o'zi aktyor bo'lishim kerak edi-ku degan narsa o'sha 94-chi, 95-chi, 96-chi yillarda mana shu ichki kechirma bo'lib yurib, hozirgacha shunaqa bo'lib yurgan. Chunki mana san'atga bo'lgan muhabbat qattiq cheksiz. Juda ham cheksiz. Bu holatda bir kun san'atkor bo'laman deb oldimga kattagina maqsadni qo'yganman. Hech qanday bizni oilamizda san'atkor yo'q. Hech qanday bizda bir poddeshka qiladigan katta bir boy qarindoshimiz yo'q edi. Faqatgina men niyat qilar edim. Futbol shkolada futbol o'ynab turibman, faqat fikr xayolim san'at edi. Bir kun kirdim. Bir rejissor bilan tanishib, Odnoklassnik orqali qarasam, har xil aktyor, aktrisa bilan rasmga, kameralar oldi rasmga tushganini ko'rib, "Ye, mana shu aktyormikin?" dedim, rejissormikin dedimda. U bilan tanishib qolib turib, menga bitta darvoza ochildi. Kirib oldim. Kirganimdan keyin aka hammadan ham emas. Yaxshi rejissor ham bor albatta. Yaxshi aktyor ham bor, yaxshi aktrisa, yaxshi shou biznesda kadrlar bor, lekin aka men yaxshisin deyarli ko'rmadim. Rejissorlar juda ham har bir kinoda urushib chiqdim rejissor bilan. Pul tikkan kinolarimda, chunki pul olishda boshqa inson,
kino tugayotganda boshqa insonga aylanib oladigan rejissyorlarni ham ko'zim bilan ko'rdim. Ko'p rejissyordan chiroylikkina yedik, to'g'risi. Chiroylik. Qatta qizimga qancha yedingiz? 110 ming dollar. Oho. Kimligini so'raymi, ya? Yo, aka. Xo'p, bugungi kunda nufuzi o'ziga munosib bo'lgan, darajasi o'ziga loyiq bo'lgan Rustam Sagdiyev deb nomlangan, nom ostida ijod qilayotgan rejissyor bor. Eng kuchli yaxshi filmlarni olgan rejissyor. Nimaga aynan ana shu rejissyorning filmlarida sizni ko'rmaymiz? Yo, taklif bo'lmaydimi? Rustam Sagdiyev shu rejissyorni tanimiz, bilamiz. Birga ham ishlab ko'rganmiz. Shu birinchi yangi kelganimda shu inson bilan ishlaganman. Uga ona filmini olganmiz. Shu mutaxassislik tarafidan qoyil qolganman, yaxshi rejissyor. Lekin bu insonni kinosda o'ynashman uchun orzu emas. Chaqirsa xursand bo'laman. Chaqirmasa lekin umuman xafa bo'lmayman. Mani oling, aka, iltimos kinoingizga deb hali bormadim va chaqirmasa xafa bo'lib ham ko'rganim yo'q, o'ylab ham ko'rmadim. Endi bu haliga albatta ko'pchilik orzu qiladi. Rustam Sagdiyev yaxshi rejissyor. Ko'p kinolarni, hozir kinolarni o'zim ham ko'raman albatta, lekin bu insonni kinosida o'ynash mana uchun orzu emas. Chaqirsa xursand bo'laman, chaqirmasa xafa bo'lmayman. Demak, Rustam aka taklif qilsa o'ynaysiz. Taklif qilsa albatta o'ynayman. Endi taklif qiladimi, qilmaydimi, endi rejissyor o'ziga bog'liq. Balkim u xohlagan aktyor emasdirmiz. Har bir rejissyor o'ziga to'g'ri keladigan shu yaxshi aktyorlarni chaqiradi. Endi biz ham bu mavqega yetish uchun bir o'zimiz ustimizda ishlarimizmi? Shu aka. Tushunarli. Keyingi savolga o'tamiz. Aktyor shou biznes vakillarida Yoqub Ahmedov kirib kelganda zo'r munosabatda bo'lgani va hozirga qadar yaxshi munosabatda bo'lganlari bormi? Aktyor, aktrisa, xonandan farqi yo'q. Men bilanmi? Siz o'zingiz ular bilan munosabat qanday yaxshi? Ha. Misol deylik, mana hozir kirgan shou biznesi bir misol tariqasida 20 ta bo'lsa, 20 tasi bilan yaxshi munosabatda bo'lsak, hozirgi kunda 3 ta qoldi. Kimlar? 3 ta, men 3 ta dedim-ku, lekin juda ham kam qoldi. Biz oilamizga juda ham yaqin inson bor, Sobir aka bor. Teatrda Sobir otajon. Sobir otajon. U biz borimizda ham, yo'g'imizda ham u pul uchun o'rtoq emas. Odam de o'zi. Inson deyam, zo'r inson. U bor, Mehriddin aka bor. Mehr Rahmatov. Ha, Dilshodbek bor, Kattabek, G'ayrat Usmonov bor. Va yana esimdan chiqib qolganlari ham bo'lyapti, lekin ming bor uzr, Manchi degan san'atkor yaqin o'rtoqlarimiz ham bor, lekin ming bor uzr so'rayman. Nargiza bilaman, yaxshi. Nargiza bilan ham, ha, Nargiza bilan ham juda ham yaqinman, yozishib ham turaman, lekin aksariyat san'atkorlarga men zabret qo'yganman. Pulli deb shunaqa bo'lgan. Pulli deb shunaqa bo'lgan. Ko'p san'atkorlarni biz Namanganda kutib oldik. Hech qachon minnat qilmayman. Kutib olishda, ularni olib borib ovqat yedirishda, gostinitsalarga joylashda hech qachon minnat qilmayman. Qilgan bo'lsam insonga qilyapman. Bu ham bizni kundalik ishlarimiz, har bir qilayotgan yaxshiligimiz qatori qilyapmiz. Lekin yaxshilikni ham biladiganga qilish kerak ekan. Bularni ko'rib, "Xotki, men san'atkorman, shularga o'xshagan san'atkorman men" deydigan narsalargacha bordim. Men bu shou biznesdan davno ketib borardim. Shu shou biznesga muhabbat borligi uchun, qiziqish borligi uchun bitta dona shu ip ushlab turibdi. Odil aytardi oldin. Yo'qib kelyapman, yoki Moskvadan, yoki qaysidir davlatda o'ynayotgan bo'lsa, bir oygadan bo'ldi. Nanay degan joy bor bizda. Zo'r joy, havosi toza joy, dachalar bor. Yo'qib gaplash. San'atkorlar chaqirasan, polonchi bilan chaqirasan, maza qilib o'tiramizmi derdi. Ha, odil derdim. Ha, chaqiraman derdim, chaqiradik, maza qilib dam olardik. Hozir aytadiki, tadbir qilsak. Yo'qib. Tadbir qilyapmiz, mana shu kunga belgiladigan boramiz, ha, o'tiramiz, ha, faqat iltimos. San'atkorlar chaqirma dedi. Mana shuna bo'lgandan-da bu. Ha.
Aka, uyat san'atkorlar, kimligini aytmayaptilar, mayli gap oqibatlariga mardliklar, lekin uyat. Bugun shunaqa fikr kelganlar ko'payib bormoqda. Menga ham murojaat qilishadi, san'atkorlar agar shunaqa bo'lsa duvorganlar ham bor. O'zingizlar eshitib olinglar. Albatta bu narsa hamma san'atkorga emas, fikri o'zgarib qolmasa menga nisbatan. Zo'rlari bor san'atkor. Mana Sabirudjob, men tan olaman, zo'r inson. Zo'r insonlar bor. Zo'r inson. Men zo'rlarni aytmayapman, lekin menga nisbatan shu nomardlik qilganlarni hammasini aytaman. Qani edi xafa bo'lmasa ismlarini aytib tashlasam, nolikigin ismlarini aytmayman. Shuning uchun ukam hozir shunaqa dedi. Yo'q, iltimos, san'atkorlarni chaqirma dedi. Kam san'atkor bor, lekin Sobir aka boradi albatta, so'l Mehriddin aka, Dilshodbeklar bular boradi. Lekin qolganlarni aytmaymiz. Yaqinda ham bir yangi bir nima chiqdilar, qo'shiqchi chiqdilar. Ular bilan ham zo'r bo'ldik. Zo'r bo'ldik. Endi holanki ularni butun xalq taniyapti-da. Men aytardim. Bu vaqtinchalik narsa, albatta pulam, amalam, umrim hammasi vaqtinchalik. Taniqliligim. Ha, taniqliligim. Iltimos. Bir-birimizga bo'lgan aka, uka hurmatimiz turibdi. Samimiyatga qurilish kerak. Faqat ko'tarilib ketib qolsangiz, unutvormang bizni dedim. Yo'q, biz nima deyapsiz? Yo'q, aka, biz undan insonlardan emasmiz. Toshkentga keldikmi? Qayerdasiz? Keling bir o'tiraylik, o'jin qilaylik. Kelibdi o'jin qilib shunaqa. Men hech kim bilan o'jin qilmayman. Hech kim bilan dasturxon ustida o'tirmayman. San'atkorlar bilan. Chunki xohlamayman. Ham boshlovchi bo'lgan o'tirib qolardi. Ular bilan o'tirib turadik. Hozir mana uzildik. Uzildik emasmi? Lekin ularni xalq tanidi. Bilmadim, endi qanaqa baho beraman. Telefon qilib bir o'tgan safar kelib keluvdik, bir o'jin qilamizmi desak, hozir aytaman deb tur, shu bilan yo'qolib ketganlardan keyin fikrim ham o'zgarib qoldi. Ana shuning uchun san'atkorlarni yaxshisi ham albatta bor, lekin yomoni juda ham ko'p. Aka, pulingiz bo'lsa muomala qilar ekan. Pulingiz bo'lmasa muomala qilmas ekan. Rejissyor ham shunaqa ekan. Aktyor, aktrisalar ham shunaqa, yoningizda turibdi, mana pulim bormi? Menga yo'q, aka. Yo'q, aka. Kerim, shunaqa san'atkor do'st bizaga, pulingiz bor edi do'st bo'lsa, pulingiz bo'lmaganda yo'q bo'lsa. Albatta, bu jamiyatga kerak emas. No, lekin iqtidorli bolalarni ko'ryapman, bir syomkalarda ko'ryapman. Bitta kirganda holatga kirib oladigan bolalar turibdi. No, lekin ularga uncha e'tibor yo'q. Nimaga? Ularning talanti bor, lekin puli yo'q. Yoki tankasi yo'q. Yoki tankasi yo'qda. Ana shuning uchun aka, men qattiq xafa bo'ldim. Men ham show biznesdan to'g'risi kech arafasidaman. Show biznesdan ketaman. Hozir mana 2 yildan bir hali syomkaga tushmadim. Chunki o'zimni sekin-sekin chetlatyapman. Hozir bizdan tomosha qilib turganlar, Yoqub hozir ketaman deyapti-ku, demak kinolardan o'xshamagan turdi, o'shanga ketaman deyapti. Hozir men bizani bahona qilmaslik uchun bitta savol bering, rost javob bering. Biron bir natija bergan film ham bo'ldimi? Pul tikkaningizda? Pul tikkanimda natija bo'lgan filmlar ham bo'lgan. Natija bo'lgan film bo'lgan. No, lekin men pul tikishda pulni 2 so'm tikyapman, 4 so'm bo'ladi deb tikmaganman. Men shu kinoni yaxshi ko'rganim uchun, kinoda rol ijro etish uchun pul tikkanman va mana shu kinoyim bilan, o'zim tikkan pulim bilan mana shu xalqqa ozgina bo'lsa ham mehrini qozonishga, tarbiyaviy ahamiyatga men sababchi bo'lib qolishimga, tarbiyalar, oilalar buzilib ketishiga, mana shuni ozgina bo'lsa ham oldini olish uchun mana shu kinoga pul tikkanmanda, kinoni pulini ishoning dasta-dasta qilib olib ketmaganman. Nimaga? Buni o'zi aytyapman-ku, kino olayotganimda rejissyorlar boshqa muomala edi. Kinoni olganimdan keyin boshqa muomala bo'lganda. Shuni tashlab ketganman. Bo'lmaydi degani, bo'lmasa ekan. Ha, bo'lmaydigan bo'lsa ekan. O'tiradi kamerani oldi. Rejissyor bor. Bittasi bo'ldi, hisob-kitob qilaylik dedik rejissyor bilan. Bo'ldi dedi. Normal pul tikib qo'yganman. Bo'ldi dedi. Hisob-kitob keling dedi, men ko'rsataman dedi. Men bilaman, u joyda normal mendan qarz bo'lib chiqadi. Shuna bordimda qog'ozni ko'rdim. Birinchisiga ko'zim tushib qoldi. Ya'ni hali bizni tilimizda g'altak deydi, ippi. Anaqa. Ha, ignasini, igna bilan tikiladigan $100 yozib qo'ygan o'sha paytida.
bittesini $100 bu nima desam şu grimyor olgan dedi. Bitti de onu kaldı. $100,000 mı desem, $100 mı desem? $100 mı onun ya ake? Kulatılgen ake. Degen de uyu onu şunu okumayan bende, şunu koyan bende ake. Pulumu vermeyse, vermeyme, bana yaksa kutab. Ake kıyamatta görüşemizdim. Şunu kulumu götürüp çıkıp key ettim. Böldü. Şu kinolada, bana şu kulatılada pulumu hiç kaçan man olmayan man. Hop, şey kim bilgini içi şartmaz. Zor bu gitti mi şu sıklatken rejissör? Ha zor mu? Oscar'la yaptıcağıdı mı? Ya albatta buranın hakkını yegen adam hiç kaçan zor bulmaydı ki. Bana Allah korsatıp koydu nümele bölgenle bana orka buradan iş tuturumuz. Lekin man kargamagen man hiç kaçan. Allah'a kifaya degen man ketken man. Orka buradan iş tuturumuz. Kimle nüme bölgenle. Studiyadan am yegen man. Studiyadan am. Rejissörden am. Operatörden am. Hamasi. Chiroylikkina cho'y tushirishgan. Hozir mana endi hech pul tikishi yo'q endi. Kinoga kelsam pul beradigan bo'lsa, aka endi shunaqa endi sal byudjetimiz ozroq edi-yu, shuni olib qo'yasizmi dedi. U bergan pulni mana o'zimni mashinamga Namangandan kelib ketishga benzin katta mashina yevoradi. Uka, shu qiynalyapsanmi? Ha, qiynalayotganim uchun sal hozir. Mana, ukam, mana hissam senga. Protezga berarsan deb yoniga qo'shib berorgan kunlarim ham bo'ladi. Chunki men buni puliga men muhtoj joyim. Muhtoj joyim. Yo'q. Ishda kino oldingiz? O'zim pul tikkanim bir 10 taga yaqin. Xo'p, birinchisida yilgan, nimaga qattiq uflab ichadi deydi, bitta oz kuygan. Yeyorganman, bilmadim nimaga qarang, sababini aytib beraman. Pul bergan keldik. Aka podgotovka qilyapmiz, o'zini pul berish kerak ekan. Ha, bo'pti, lekin nima qilamiz? Shunga podgotovkaga pul bering. Xo'p, administratorga telefon qilsa, qayerda ekan? Alo, telefon qilyapti. Da. Ha, assalomu alaykum. Qayerasiz? Aka, uzr. Men masjid edim, deyapti. Masjid edim, uzr chiqib qolaman, dedi. Masjid edim desa, ko'rdingmi, namozxon ekan, namozxon aldamaydi. Ber, mashina. Ke qo'y, o'zini ko'raylik. Namoz xonim man dedimmi, masjidda man deyaptimi? Masjidda namoz o'qiyaptimi? Namoz xon odam aldamaydi. Beraver. Derdim, berib kelardik. Vaholanki bu albatta maskaligini oxiri bilib o'tdik. Bo'g'izlashganman. Ashu Navoiy ko'chada ham bo'g'izlashganman. 4 5 ta oshnasini olib kelyapti, men razborga chaqiryapti. Boryapman, aytayapman. Shunaqa holatlar asoslar bilan keltirib beryapman-da. Orqasidan kelgan odamlar, "Ya, palonchi, nima qilasiz? Biz yuzimiz yerga qaratib, uyatsiz degan qayib degan orqasidan kelgan razborchiklar ham mashinada deb ketgan. Lekin aka bilmadim, tikaverganman. Yesam ham tikaverganman. Tavba qildim, nasib ekanda endi qaramaysizmi? Bu film kamida 1 million dollar bo'ldi-da, yo'q. Ha, endi chiroyli narx summa ketgan deb yo'q. Xo'p, men uni Alloh to'ldirsin, lekin shu aytgan gapim, birov-birovni uxlatib, birov-birov pulini olib ketib qolib men birontadan boyib ketganini yo bir narsa gelishganini bilmayman. Ha, albatta. Lekin bugun siz ayollar emassiz-da. Bugun siz natijasiz holatda emassiz-da. Xudoning mehribonligi demakki, o'shalarni qilgan ishini ularga minusi sizga plusi bo'lgan bo'ldi. Albatta, aka. Bugun siz yaxshi tarafdasiz. Ya'ni siz kimnidir uxlatmagansiz. Buni o'zi ham bir baxt. Ha, aka, shu. O meni insob bersin, belki mana shu suhbatdan so'ng qaysi birgadir insob berib olib kelib qolar belki. Belki aka, to'g'ri. Agar olib kelib qolsa, u buni tashlab ketadi. Sabab bo'lishga. Keyingi savolga o'taman. Yoqubjon, bu sizga berilishi mumkin bo'lgan savol, chunki farzand o'stiryapmiz, biz ham, siz ham. Bugungi jamiyatda faqat qizlarni desam xato bo'ladi. Bolalarni ham g'ururi, dostoinstvosi, obro'si arzonlashib ketdi. Hamat kimas. Nega bu gapni aytaman? Alfonslar degan nom paydo bo'ldi va shunday yigitlar paydo bo'ldi. Yoki bo'lmasam puldor odamlarga ila kishi puli uchun yuradigan qizlar ko'payib ketdi. Bunga sabab nima bo'ldi? Yo'qchilik deb o'ylaysizmi? Yoki nima beqadr bo'lib qoldimi? Qizlar ularni obro'si, erkak kishining obro'si. Qiz bolani tushunamiz, ojiza, lekin erkaklar ham bor. Puldor ayollarga qaram bo'lib yurishibdi. Yo, inkor qilasizmi bu fikrimni? Aka, yo, albatta, bu narsaga qo'shilaman, chunki oldin ota bo'ylarimizda davridagi or degan narsa bor edi. Bu narsadan asoratim qolmadi.
Hech qaysi ko'chada yurgan ayol erkakka hech qachon kulmayman. Xudo inson bersin deyman, chunki menda farzand bor. Menda farzandlarim bor. Men ham shu qudandalik bo'ladigan holatdaman, 8 yashar farzandim bor, qizim. İkita farzand, ikita o'g'lim bor, bitta kattasi qiz. Qo'rqaman tarbiyasidan qo'rqaman. Chunki farzand tarbiya juda ham bir katta rol o'ynaydi. Mana shuning uchun hozirgi holatda bo'lib o'tayotgan narsalarni ko'rib, bu narsalarni hech qachon man chaqirib to'g'ri yo'lga boshlashga aqlim yetmaydi, qurbim ham yetmaydi. Kimsan sen menga degan holat bo'lib qolishi tabiiy. Endi bu narsaga Alfonislar ham juda ham ko'pligini o'zim sezdim, bildim. Ko'p bu narsalar bo'lib ketgani. Menimcha aka or degan narsa erkak kishi g'ururi, vijdoni bo'lish kerakdi. Bu erkakman deb chiqqandan keyin erkak bo'lish kerak. Bu narsalar ancha ko'tarilib qolganmikin deb o'ylayapman. Mana shu sabab. Yo'q, Baxmedovga ham yopishgan bu, shunday qizli bo'lganmi? Ha, endi. Bering choy ichvar endi, rost gapirishdi. Rost gapirtiradigan choyimiz. Bo'lgan bo'lmagan mı buna holatlar? Endi albatta, endi bo'lmagan. Bugun kirib kelayotgan aktyorlar bor-da, bugun zvizda o'sha. Bo'lmagan desam, endi men farishta bo'lib qolaman, to'g'risi. Bo'lgan bu narsalar endi. Qaraq chiqib ketgansiz. Pul to'lab chiqib ketganman. Pul to'lab chiqib ketganman-da endi. Hech bir mana rolni o'ynaldi yoki odilni g'olib bo'lganda kutib olishda bo'lgan, ba'zi o'shanda voy, ana aktyorku bu deyilgan munosabatlar bo'lgan. Bir adashib bo'lsa ham, qanchada period bo'lsa ham, shaytonning so'ziga kirib azgina bo'lsa ham kibrga holat bo'lganmi hayotingizda? Azgina o'zingiz sezgansiz keyin o'sha samokontrolda azgina oshyapman. Qaysi? Menimi? Ha, qaysi? Aka bo'lmagan. Umumi. Umuman bo'lmagan va bo'lmaydi ham. Chunki men hozir ham mana hozir ham qanaqa sessiyada bo'lishimdan qat'iy nazar, biror bilan biror marta qo'lim holatda mashinada tushgan holatda so'rashmaganman. Mandan yosh bo'ladimi, katta bo'ladimi? Xaroba kiyim oladimi? Aka assalomu alaykum. Qo'lim ko'ksimni qo'ymagan kunim qolmagan. Har birida, har bir inson bilan gaplashsam, so'rasam albatta, aka assalomu alaykum. Qo'lim ko'ksimda. Ba'zi insonlar men bunaqa so'rasam, mana g'ashim keladi. Lekin men ham shuni aqli so'rasham shu bilan deymanda, keyingi holatda uchrashib qolsak, assalomu alaykum deyman. Aka kibrga hali bizda odilda ham bo'lmagan. Kibrga kirsa odil kirgan bo'lardi. Chunki odilni juda ham ko'p odam taniydi. Davlatlarda ham tanishyapti. Ha, odilni endi sasiyanasi yaxshi. Ha, odilda bizning oilamizda shunaqa narsa bor. Allohga behisob shukr. Bu albatta hamma narsaga erishyapmiz. Hamma narsa nimadan bo'lishi mumkin degan savolga bittagina javob. Bu tarbiya. Bitta tarbiya. Ana shu tarbiya shunaqa chiroyli qilib tarbiyalab qo'yaptiki, shu siz aytganda sevimli qilib qo'yapti. Kibrga belanmaganmiz. Nafaqat men, birorta ukammiz. Onamni ko'rsangiz, shu Ahmedovlar onasimi deysiz? Oddiy xojonalar ro'mollarni o'rab, oddiy kiyinib oladilar. Na qosh bo'yash, na soch bo'yash, na tilla taqinchoqlar, unaqa narsa yo'q. Qo'sha-qo'sha olib beramiz. Lekin onam xohlamaydilar. Nima qilamiz deb. Otam bizga bitta katta mashina olib berdik, Prado. O'g'lim almashtirib ber dedilar, ozgina minib. Men uyalyapman dedilar. Hamma qarayapti, uyalyapman dedilar. Boshqa ota-onalar bo'lsa, bu holatda, ha, bu holatda davom ettiradi, lekin otamizda bo'lgan narsa bizda ham albatta bo'ladi-da. Otangizdan ekan. Ha, otamizdan. Sizdan kamtarli otangizdan ekan. Ana shuning uchun aka aliga maqtanish bu balkim ko'p gapirib ko'p maqtan voryapti deyotgan muxlislar ham albatta chiqadi, lekin kibrga kirmadik. Kibr insonning holati qanday bo'lishini biz bilamiz. Ya'ni men bilaman kibr inson. Ana shuning uchun kibrga bittasi milliard bersa ham bir kun kibr, bir kun emas, bir minut kibrlikka kirmayman. Xudo xohlasa. Chinarli. Ilohim. Xo'p, ko'p kuzatishlarimda ko'rdimki, nafaqat Odil Ahmedov, balki Yoqub Ahmedov ham chet davlatlarga borgan. Chet elga chiqqansiz. Juda ham nimasidir yoqib qolgan, qaysidir davlat bormi va nima uchun yoqib qoldi sizga? Ko'proq Turkiyaga borib turamiz ko'proq.
dam olishga borib turamiz. Bitta narsani juda ham yoqimli deb bilaman. Boshqa davlatlarga ham boramiz albatta. Lekin shu Turkiya davlatida yurayotganimizni, sayrga chiqib ketayotganimizni qanaqadir holatda bo'lsa, shunaqa chiroyli azon chaqiradi. Shunaqa azon chaqiradi, biri tugab ikkinchisi azonni boshlaydi. Shunaqa yoqimliki, bu narsa bilmadim qanaqa ta'sir qiladi, nuli keyin shu Turkiyada o'rtog'im bo'lsa ham shu mahalla telefon qilib qolsa-ku deyman, yoki bir galasov bersa u yoqdan eshitilib turadi. Ana shu juda ham yoqimli edi bilamanda. Endi ko'proq biz shu Turkiyaga oshna og'aylar bilan, oila bilan chiqib turamiz. Ko'proq shu Turkiyaga, boshqa davlatga endi bir marta borib kelsak, endi qaytib bormaymiz endi. Bilmadim. Turkiya davlatini azonlari, ha, azonlari juda ham chiroyli. Endi xudo xolisa nasib qilib endi Hajga ham Makka Madinaga ham boramiz endi. Undan go'zal albatta. Endi qachonki borib qolarmiz. Muxlislarga aynan sizning so'radingiz qo'y savol yo'llang degan bizga kelgan savolni birinchisi Dilim Sharofova. Sharofimdan uzr. Ayol qasosiga o'xshagan saviyasiz kinolarga tushmang. Sizni xalq yaxshi rollaringiz uchun yaxshi ko'radi, hurmat qiladi, debdilar. Nima sababdan bu savol kelgan? Ayol saviyasizmi shu kino? Ayol qasosda endi mana rolimmi, mana yo'nalishdagi rolda bir behayolik yoki bir tarbiyasizlik kuzatilmadi. Nuli keyin umumiy olib qaraganda kinoda qanaqadir holatlar bo'lib qolishi mumkin. Lekin mani o'zimni rolimda hech qanday bir salbiy harakatlar bo'lmagan. Menga shu rejissor tushuntirib bergan, shunaqa holat bo'ladi. Siz mana bunaqa qishloqqa yigiti bo'lasiz, shunaqa deb turib aytgani uchun rol ijro etganman, lekin asosiy mavzuni o'qib chiqmaganman, tanishib chiqmaganman. U yo'q qanaqa bo'lishini menga aytmagan, faqat o'zimga mana obrazimdagi holatni aytgan uchun men rozi bo'lgandim. Muxlislarga yoqmagan bo'lsa albatta bu narsani boshqa ijro etmaymiz endi. Darvoqa bir narsa alohida aytib o'tamiz. Sizlar tomosha qilayotganlaringiz bu Chotka TV kanali, kommentariya va layklarni kutib qolamiz. Biz suratga olgan manzil mana shunday go'zal dasturxonlar bizga shart-sharoit qilib bergan Volidam restorani. Uning uchun katta rahmat va sizlarga taklif qilamiz. Mazza qilib oilaviy kelib, ayniqsa ona joylardan olib kelib, mana shu restorandan bahramand bo'lishingiz mumkin. Yallaga savolga o'tamiz. Oilangiz, turmush o'rtog'ingiz haqida gapirib bersangiz, qanday tanishgansiz? San'atdagi ishlaringiz zo'r. Sizga omad tilaymiz. Ma'mura Medubayeva. Oilada oilam bilan tanishim endi albatta tarixi juda ham uzun. Bu narsalarni aytadigan bo'lsak, vaqtimiz ham yetmaydi, lekin yaxshi kunlarda tanishib turmush qurdik. Mana hozir 3 nafar farzand otasiman. Qizim 18 yashar, 2 o'g'lim bor, 16 yashar va 12 yashar farzandim bor. Qanaqa tanishganingizni aytib berasizmi? Tarix juda ham uzunda buni. Sovch orqali bo'lmagan demak, sevgi muhabbat. Ha, albatta shunday bo'lgan. Keyingi savol bo'lsa bo'ladi. Hojiyev Shuhrat. Assalomu alaykum, Chotka TV ijodkorlari hamda sevimli aktyorim Yoqub Ahmedov. Ijodingizga omad tilagan holda savolimni bersam, manzur bo'lsa agar o'qiysizlar. Manzur bo'ldi. 1-chi, 2-chi, 3-chi, 4-chi, 5-chi ro'yxat bilan savol berganlar birma-bir o'qiyman, bitta javob beradi. Aktyorlik juda nozik soha. 1 yil ko'rinmasangiz, sizni unutib yuborishadi. Bu sizni tashvishga solmaydimi? Har bir hozir holatda har bir kinolar juda ham ko'payib ketyapti. Ma'nosi bor yoki bir xullas qopol qilib gapirganda xontaxta kinolar juda ham bir tarbiyasiz filmlar ham ko'payib ketyapti. Bunga tushib shuncha yig'ilgan, misqollab yig'ilgan hurmatingizni bitta film bilan yakson qilib yuborish bu juda ham katta fojia. Shuning uchun hozirgi holatda tanaffus qildim, 2 yil bo'lib qoldi. Endi birinchidan kinoga oldin tushmasam, to'g'risi qanaqadir holatda bir zerikarli bo'lib qolardi. Ikkinchisi, endi ko'p filmlar ko'payib ketdi. Tanaffus qilib bitta yaxshi bir tarbiyaviy ahamiyatga ega filmga tushishni maqsad qilib turibmiz. Ikkinchi raqamli savol. Shu kunga qadar o'zingiz o'ynagan rollaringizdan sizni qoniqtirmagan rollaringiz bo'lganmi? Bo'lsa qaysilari? Qoniqtirmagan rolim o'zim uchun bilmadim. Lekin qoniqtirgan rollarim bor.
eng yaxshi ko'rgan, meni yaxshi ko'rgan rolim shu Sadoqat film, ya'ni Aptika malikasi deb tanilgan rolda men shu rolda mazza qilib qoniqqanman, mazza qilib marqib rol ijro etganman, lekin qoniqmagan rolimni to'g'risi bila olmayman. 3-chi savol, sizni qattiq ranjitishganmi? Umuman, siz o'zi nimadan xafa bo'lasiz? Roma ranjitishganiga eshitmadinglarmi boshqa? Ranjitishgani, meni qattiq ranjitishgan albatta, mana shu biznesda shu tarbiyali juda ham tarbiyasi zo'r shu tanishgan do'stlarim ranjitib qo'yishdi. Nima sizni san'atdan uzoqlatdi? 5-chi savol, nima sizni san'atdan uzoqlatdi? O'y nima bo'ldi? Onalarim. Nima sizni san'atdan uzoqlashtirishi mumkin? Javob uchun oldindan rahmat. 5-chi savol yo'llabdi Hojiyev Shuhrat, rahmat e'tibori uchun. Bosing gazini. Rahmat. San'atni uzoqlashtirayotgan asosiy sabab shu adolatsizlik, yolg'on, sizni yolg'ondan shu xalqqa olib chiqishi va yolg'ondan mashhur qilaman deb turib aldayotgan rejissyorlar, san'atni ichidagi insonlar to'g'risi nima edi o'zi savol? Ma desam bilaman. Nima sizni uzoqlashtiryapti? Nima sizni san'atdan uzoqlashtirishi mumkin? Nima dersa? Qattamanman nima dedi? Ali ya. Bo'ldi, bo'ldi. Yo, oxiriga yetib kela olmay qoldim-da. Oxiriga yetib kela olmay qoldim. O'zim adashib o'qigan savolimaydi, bu yomon. Ijod. Nima unaqa senda yoshlar, Alisher bobo, Navoiy bobo. Nima deganlar? Nima deganlar? Bo'ldi, aytaveram. Kim edi, tutdim aldi. Nima sizni san'atdan uzoqlashtirishi mumkin? Javob uchun oldindan rahmat. Hojiyev Shuhratdan 5-chi savol. San'atdan faqatgina shu adolatsizlik, yolg'on narsalar, yolg'ondan shu yaxshi bir tarbiyaviy ahamiyatga ega film olamiz. Sizda bir har xil holatda bir tarbiyasiz insonlar tarbiyali bo'lib ketadi degan holatlar juda ko'p bo'lgan va mana shuni rukach qilib pul olgan show biznes vakillari bor. Mana shulargina mana uzoqlashtira oladi. Albatta hozir bu holatda ham shu show biznesdan anchagina mana shu narsalar bo'layotgan uchun uzoqlashib qoldim desa hamma balog'a bo'lmaydi. Alla Nazarov Surojiddin. Assalomu alaykum Cho'tki TV ijodkorlari, ishlariga omad tilayman. Savolim Yoqub akaga. Hayotingizda eng ko'p sizni kulfatlarga solgan insonlarga nima degan bo'lardingiz? Javob uchun oldindan rahmat. Endi hech qachon borib urolmaymiz. Hech qachon borib haqoratli so'zlar bilan haqoratlanmaymiz. Faqatgina shu insonlarga Alloh insof bersin deymiz. Shu boshqa narsa qo'limizdan kelmaydi. Xo'p, Farangiz Ismatova. Assalomu alaykum, savol. Birinchi, qayerda ishlagansiz? İlk daromadingiz necha yoshda ishlab topgansiz? Hozir ham aynan o'sha ishda ishlagan bo'larmidingiz? Birinchi savollari. Birinchi shu otamizni kasblari bor edi, avtotex xizmatda oddiy salon sotuvchisi bo'lib borganman. Shunda oyligimiz adashmasam 400 000–450 000 bo'lgan albatta. Lekin bu sohada ishlash niyatim yo'q. Eski deb yozilganda nikdan savol kelibdi. Aka, xollar haqida so'rang, yo'qolib qoldi. Siyomniymidi yoki Sardor Sodiqov Farg'ona viloyati Furqat tumanidan ekan. Mana shu savol ko'p kelib tushadi. Xollar nimaga oldirdingiz dedi. Xolim juda ham kichkina xolim edi. Lekin soqolimni har bir olganimda tiqtayib ketib qoldi. Tiqtayib ketib qolib, bu narsa qondan to'xtamaydi. Bu qo'lda shunaqa narsa bor ekanki, tiqtayotgan narsa qonini to'xtatib bo'lmas ekan va bu narsa o'sish bo'ldi.
juda ham bir kichkina yoshligimda juda ham kichkina edi va hozirga kelib juda ham bir katta bo'lib ketdi. Hatto rejissyorlar kadrni bu yoqdan emas, faqat o'ng tarafimdan qo'yishyapti, chap tarafdan qo'yish bu hol xalaqit berayotgani uchun keyin onkologiyaga bolnitsaga borganman, holni olish mumkinmi deganman, ha deb javob bergandan keyin analizlarni topshirgandan keyin ruxsat bo'lgandan keyin oldirib tashlaganman. Asosiy oldirishimning sababi bu chiroyli bo'lish yoki xalqqa chiroyli holati ko'rinish emas, soqolim olsam kesib olardim. Ana shu syomka paytida syomka kech qolyapman, soqol olish kerak. Soqolim olgandan keyin qonab ketyapti. Bu narsani to'xtatish uchun bir 20 minut, yarim soat ketardi. Shuni uchun men xolimni oldirishga majbur bo'lganman. Xushnud Inomiddinov. Har kim o'zining hayotidagi shiori va oliy maqsadi bo'ladi. Sizning shioringiz va oliy maqsadingiz nima? Oliy maqsad bittagina shu, oliy maqsad shu o'la o'lgunimizcha otamizni, onamizni duosini olish. Mana shu maqsad qilganman va farzandlarim mana shu jamiyatga o'zining hissasini qo'shadigan bir yetuk farzandlar bo'lishini xohlayman. Mana shu mening maqsadim. Oliy maqsadim shu. Tushunarli. Ibrohim Gafurov. Salom aka. Sizga savolim, 2018-yil futbol jahon chempionatiga O'zbekiston terma jamoasi chiqa olmadi. Odil aka Ahmedov qanday qabul qildilar? Oldindan rahmat. Chotki TV baribir o'qimaysizlar. Nimaga rasm qo'yasizlar? Savol jo'nating deb. Mana shunaqa mantiqiy ma'noda savol jo'natsanglar, Jamshid Maqsudov albatta uni saralab beradi. Demak, o'qidik. Odilni har bir holatida bu jahon chempionatiga saralashda emas, mana shu O'zbekistonda har bir terma jamoasida men o'zim ukamligi uchun va bitta uyda istiqomat qilganim uchun ko'p kuzatganman va bu narsalarni guvoh bo'lib o'tganman. Endi futbolchilarimiz ham yo'q emas. Yutqazgandan keyin endi hali nima deydi? Yutqazgandan keyin bu narsani xursandchilik bilan qarshi oladigan futbolchilarimiz ham yo'q emas. Lekin oldinni men aniq bilaman. Yutqazgan kuni Namangandan mehmonlar keladi futbolga. Yutqazsa Namangandagilar biladi, uyimizga kirmaydi. Chunki Odil hech kim bilan gaplashishni xohlamaydi. Yutqazib qo'yadigan bo'lsa, Odil uyga kiradi, eshigini qulflaydi, ichkarida xohlagancha baqirib, chaqirib, yig'lab ko'rganman Odilni yig'laganlarini. Juda ham ko'p yig'laydi. Oxiri bitta shu futbolni tashlayman degan holatda intervyu bergan-ku, shundan keyin yutqazib turib uyga kelsak yo'q. Ertasiga uyda kechqurun ishini qulplab kirib ketadi. Ertasiga chiqsa yo'q, Moskvaga ketib o'rgan. Men xalqimga qanaqa qilib ko'zga qarayman, qanaqa qilib bosh ko'tarib yuraman ko'cha-ko'yda deb turib, eski uyuncha men chiqib ketaman deb Moskvaga chiqib ketgan kunlari ham bo'lgan. Odil bu mag'lubiyatni juda ham bir qattiq oladi. Tushunarli. Assalomu alaykum debdilar. Bek Bekiyev, Bekoyev. Meditsina sohasida o'qiganmilar? Xafa bo'lish yo'qdagi kadrlar postanovka qilinganmi? O'qimaganman, lekin shu klinikani ochganimizdan keyin pachti doktor bo'lib ketdim. Bemalol haqqim yo'q albatta, lekin bemalol tashxis qo'yaman, o'zimcha tashxis qo'ya olaman bu narsani. Menga juda ham bu kasb yoqadi. Doktor bo'lib operatsiyaga kirib, operatsiya qilish juda ham yoqadi bu narsaga. Afsuski o'qimaganman, lekin bu narsaga kirishga haqqimiz yo'q, chunki insonning hayoti ketyapti bu joyda. Lekin men bu xafa bo'lish yo'qda azgina bo'lsa ham bilganim ham yo'q. Ya'ni aytayapman-ku, bu meni kundalik ishim. Insonlarga yordam berish bu xafa bo'lish bo'ladimi, boshqa bo'ladimi? Mana bu har kunlik qiladigan ishimligi uchun hech qanday bir sezilarli daraja ko'rmadim. Marg'uba Akbarova, savol yo'q, chunki o'qimaysizlar. Necha marta yozganman, rejissor saralab olarmish. Xuddi ja bamanidek. Bamanmi yo'q bilmadim, bu lekin sizga o'xshagan bemani emas ekan. Mana savollar o'qiyapmiz, undan ko'ra savol yozmaysizmi, kerak emas gaplar yozgandan ko'ra. U23 milliy terma jamoasi mag'lubiyati haqida nima fikrdasiz? Sport, futbol haqida har qancha savollar bo'lsa, xohlasa bir Odilni chaqirib beraman. Aka. Voy, va'da berib qo'ydim, voy. Albatta Odilni chaqirib beraman, aka. Lekin har qancha futbol haqida savollar bo'lsa, Odil javob berar. Endi juda ham bir nozik temalarda bu.
Üzür, lekin sağ ol. Hamid deb chaqiraman chunki futbolga, boksga qiziqqandek qiziqmayman. Rahmat. Xudo xolasa Odilbek taklif qilamiz, albatta chiroyli savol javoblar qilamiz. Kamera ortida turgan ikkita inson juda ham bir futbolni ashaddiy kasali. Ulardan savollar ham bo'ladi, lekin tayyorlanib kelasizdan umidimiz yo'q emas. Tashrif uchun katta rahmat, savolga javob berganingiz uchun katta rahmat. Men an'anaviy savollarim bor eng nihoyasida. Siz bilan bizni bog'lanib gaplashganimizda, mana shu yerda suhbat qilishga kelishganimizda siz xayolingizdan o'tgan biror bir mavzu yoki savol bor edi. Shu savolni bersangiz, shu mavzu to'g'risida gaplashsak degandingiz, lekin men o'sha mavzuga yoki shu savolga qo'l urmadim. Shunaqa mavzu bo'ldimi? Men sizni kuzataman. I taklif qilganingizdan keyin ham yana bir qator kuzatib chiqdim. Har bir olingan intervyularni, har bir san'atkorlardan olinganlarni ko'rsatib chiqdim. Endi menga gapga ustamasligim uchun qanaqadir savollar bilan dovdiratib qo'yishingizdan to'g'risi cho'chiganman. Endi asosiy narsa bu haliga savollar endi bizga to'g'ri kelmaydigan savollarni berib qo'yishingizdan qo'rqardim. Bo'lmadi bunaqa savollar? Yo'q, narsalar bo'lmadi. Men bergan savollar ichida sizga ma'qul kelmagani bormi? Yo'q, albatta ma'qul keldi, mazza qildik. Eng ma'qul kelgani. Eng ma'qul kelgani shu onangizga nimadir gapingiz bormi degan shu taklifingiz juda ham ma'qul keldi va albatta oilamiz bilan berilgan savollar ma'qul keldi. Chunki oilam haqida gapirsam mazza qilaman. Yomonlar bering, yaxshilar bering, oq yoki qora deb bering demayman. Xohlagan xolis fikringizni aytasiz. Bugungi kunda internetda faoliyat yuritayotgan bizga o'xshagan TV'lardan nima farqlar sezildi? Kamchiligimi, yutuqlarimi? Cho't ketaman. Men to'g'risi intervyuga chaqirilardi, ko'p intervyuga chaqirishgan. Kelmaganman to'g'risi. Endi qanaqa bo'ladi, qanaqa? Endi sizni meni kuzataman to'g'risi. Endi sizni o'zingizga paxta qo'yishmas, sizga yaxshi ko'rinishmas. Bundan albatta foyda yo'q. Lekin aka haqiqatan bir har bir savolam bir aka o'rinli savollar. Chegaradan chiqib ketmaydigan savollaringizni ko'rib bilib aka qo'rqmasdan tap-top keldim aka. Boshqalardan farqi shunda. Albatta aka. Yoqub Ahmedov bizni suhbatdosh bo'ldi, aktyor, tadbirkor. Bugungi kunda deputatlik faoliyatini yuritayotgan inson imkon qadar ularni ichlaridagi fikrlarini balkim qayerdadir manzillarda aytolmaydigan gaplarini oldik, bildik, ko'rdik, tingladik va sizlarga yoqdi, yoqmadi buni albatta kommentariyada qoldirasizlar va likelar bilan silisizlar degan umidimiz yo'q emas. Biz albatta homiylarimiz tomonidan sizga atalgan sovg'alarimiz bor, ana shu sovg'alarni topshiramiz. Oxygen Development kompaniyasining Modern Sergeli loyihasidan siz uchun chegirmalarni taqdim etamiz. Xudo xolisa nasib qilsa, mana shunday chegirmalarni tavsiya qilamiz va taqdim etamiz. Xudo xolisa mana shu uylarni men o'zim bor ko'zim bilan ko'rdim, balkonlari idealni keng-keng qilingan, bemalol foydalanishingiz mumkin, xarid qilishingiz mumkin mana shu chegirmalardan foydalan shuning imkoniyatini beruvchi sertifikatsiz uchun. Xo'p, bo'ladi aka, rahmat. Albatta, mana shu sovg'alari ham aynan Modern Sergeli loyihasidan sizga ham esdalik sovg'a. Rahmat aka, rahmat, xursand bo'ldim. Dekoart kompaniyasini sovg'asi ham bor. Uyingizni ta'mirlashlik uchun eng zo'r ranglar va eng sifatli mahsulotlardan qurilish mollaridan foydalanishingiz mumkin. Dekoart bilasiz, ancha yillik faoliyat yuritayotgan kompaniya, bulardan ham esdalik sovg'a. Rahmat aka. Va yana bir homiyimiz bor, Plan Baby Uz kompaniyasidan mana shu esdalik sovg'alarini ham qabul qilib olasiz siz. Rahmat aka. Rahmat. Rahmat. Sog' bo'lsin. Yoqib, bugungi suhbatda nihoyasida albatta bugungi qadar ham sizga muxlis bo'lganlar, balki mana shu suhbatdan so'ng yana mehrlari oshib, sevimli insonlarga aylanishga ulgurgandirsiz. Bugungi suhbatimiz nihoyasida bizni kuzatayotgan musofirdagilar bor va albatta Namanganda bor, Vodiyda bor, Voxada bor, muxlislaringiz bor, bizni ham, sizni ham, barcha bizni ko'rib turganlarga tilak va niyatlaringiz, marhamat. Avvalambor sizlarga kattakon rahmat. Chunki biz ijodkorlar albatta siz muxlislar uchun ijod qilamiz. Muxlislarsiz biz hech kim emasmiz. Hurmat, e'tibor, bizga bo'lgan ishonch, bizni kuzatib kelayotgan muxlislarimiz, safarda yurganlar juda ham ko'p, bilaman kommentariy yozishlari, bizga ijtimoiy tarmoqlardan ko'p menga rahmatlar aytishi. Bu narsalarni ko'rib, kuzatib turibmiz, lekin sizlarga kattakon rahmat aytaman. Qanaqadir holatda bir kamchilik gapirib qo'ygan bo'lsam, xatolik gapirib qo'ygan bo'lsam, sizlardan uzr so'rayman. Doim sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Mana bu tinchlik ostida Xudo xohlasa hammalar bilan bir oynay jahonda emas, yuzma-yuz ko'rishish
nasib qilsa albatta sizlar bilan maza qila bir suhbat qurish bu ham bir maqsadimiz va orzuyimiz. Doimo sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Yana bir bor ta'kidlab o'tamiz, suratga olayotgan manzilimiz Validam restorani, bu Cho'tki TV kanali, ismim Abdulozod, hovliga suv sep qo'yib, betayin, beman narsalardan ko'ra Cho'tki TV'ni ko'ringlar va kommentariya yozinglar. Xayr, salomat bo'linglar.